Lekin samandarga bilasizmi ikkitada shunaqa narsa bor-da, shunaqa rosa yurishadi. Sodda qiz orzu qilishadi. Sodda qizga uylanishadi ham sizga o'xshabdi, lekin keyin zerikib qolishadi sodda qizlardan-da. Boshqalarni qidirishga tushadi. Boshqa o'sha o'zi o'rganib qolgan bir jaydari, bir shohro, qo'pol qilib aytganda likkillaganroq qizlarga. Ja, voy, bo'lmaydi. U erkalanib ketadi-da endi. Sevishingizni qayta-qayta aytyapsiz. Bu sevgimi yo minnatdorchilik tuyg'usimi? Baba ayolim boshqacha ko'nglim oladi. Bu asabiylashgan paytimda bu o'zgartira oladi, 360 gradusga o'zgartira oladi. Sizda deb sevimlidan bitta qiz ketgan ishda. Aha. Bildim. Sizda deb. Sizni qaysidir gapingizda deb ketgan. Kimlargadir demak Husnorani shu kulishi yoqmas ekan. Hech konfliktli bo'lganmi? Bavr bo'ladi-ku. O'zim olib berganman deb qaynanalar jim o'tirmaydi. Bizlar o'zbek qaynanalar. Onam o'tkirgina, o'qituvchi onamiz. Ertaga pullaringiz ko'payib ketib, xotinning orqasiga kirib ketmaysizmi degan gap bo'ladi bizda esiga turib. Onam dirdim, 10 ta xotin o'tursin siz oldingizda. Nima deganingiz bu? Birinchi kursga kirsang, hali oliy ma'lumot olib qo'ysang, вообще fikrlashing boshqacha bo'ladi, dunyo qarashing desam, xafa bo'lib qoldi u menga. Ha, desam nima, men tupoyman, shunaqa anaqa deb o'ylayapsiz meni, dedim. 14 yil farzand bo'lmagan, hech bir ajrashish xayolingizga kelganmi er-xotin yoki men boshqasiga uylanaman, yana farzandli bo'lishim kerak degan narsalar? Bo'lmasmidi, bunaqa gaplar bo'ladi albatta. Alloh taniga odamsizda hech bola asrab olish o'yladingizmi? O'yladim albatta, buni ham o'yladim. Hali ham yo'q emas bunaqa fikr albatta. Bor, asrab olish. Ikkita odamni qanday sevish mumkin? Sev olganlarni eshitganmisizmi? Do'stlaringiz, birodarlar orasida bormi? Ikkita ayoli borlarini eshitganman, bor. Ikkalasini baravar seva oladimi? Yo'q. Xotinimga 100 so'm bergan kunim, kechqurun 1000 so'm bo'lib qaytadi menga u pul. Ya'ni xotinimga 100 ming bergan kunim kamida 3 million pul topaman. Assalomu alaykum azizlar. Demak, bugungi qahramonim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aziz Samandar Hamroqulov. Men anchadan beri bu inson bilan intervyu qilishni orzu qilayotgan edim, chunki savollarim juda ko'p savollarim tug'ilgan. Mana u taklif qildim, yo'q demasdan keldilar. Assalomu alaykum Samandar aka, yaxshimisiz? Yaxshi kelyapsizmi? Charchamas. Nashna kutib olamiz. Tayyorgasizlar? Tayyormiz. Qiynalmasdan top keldingiz bizning qishlog'imizdan. Yuring. Oyoq, yo'q, yechmasdan kiramiz. Charchamasdan yaxshi keldingizmi? Qiyinmas ekanmi, lekin tez keldingiz aytganingizdan-chi? Yo'q, men uzoq ekan lekin. Men Yurmiydan keldim-da. Samandar Hamroqulov 1978 yil 23 dekabrda Namanganda tug'ilgan. 1996 yil Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at oliygohiga qabul qilingan. 1999 yilda rejissyor Sobir Nazarmuhammedovning Chayongul nomli badiiy filmida ilk marotaba rol ijro etgan. 2002 yil Sevgi fazosi qo'shig'i uchun yilning eng yaxshi qo'shig'i nominatsiyasida tarona taqdimoti marosimining g'olibi bo'lgan. 2003 yilda esa Nihol sohibi bo'lgan. 2 marta katta konsert dasturini muxlislarga taqdim etgan. 2007 yil esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'lgan. 2007 yil oila qurgan. Bugungi kunda oilali. Bugun esa uning shaxsiy hayoti, oilasi, ayoliga bo'lgan munosabati, ayollarga bo'lgan munosabati haqida kengroq gaplashamiz. Samandar aka, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Sizni chaqiraman deb niyat qilib yurdim, qarasam YouTube kanalga intervyu beribsiz. Lekin bu menga shpargalka bo'ldi. Sizni o'rganishga, nima qilishga, lekin chi unaqa intervyu berishlarga aynasi YouTube'da chi ko'p bermaysiz? Endi yo'q, suhbatga chaqirishsa albatta suhbatdoshga ham qaraymiz-da. Suhbatdoshga ham qaraymiz masalan. Suhbatdosh bilan shunchaki prosta yana ijodingizda nima gaplar, nimaga shuni yozmayapsiz degan doimiy berib kelayotgan savollarimizga yana javob berish kerak bo'ladigan bo'lsa, qiziqmasdi u suhbat. Tushunyapsizmi? Suhbatdosh iloji boricha bizni boshqa yo'lga olib ketsin, bizni o'ylantirsin, fikrlatib qo'ysin, yoki misol uchun mentorimdagi o'zining dunyoqarashlari bilan, u odam o'zining dunyoqarashlari bilan san'atdan boshqa tashqaridagi bo'lgan mavzular ham ko'p suhbatlashsa bo'ladigan. Ana shunaqangi bir kengroq bir mavzu bo'lsa, masa qilib suhbatlashamiz-da. Bizaniki hamma suhbatlardan bir o'zgacha er-xotin munosabatlari haqida va erkaklarning ayollarga, ayollarning erkaklarga bo'lgan munosabat haqida gaplashamiz. Ha, bunaqami mavzu sizda? Bunaqa. O'sha qo'l boshlandi. Yo'q, bekinmayman men. Bekinmaysizmi? Suhbatga keldik-ku, gaplashamiz. Ochilasa, xudo xolisa. Xo'p. Birinchi savolimiz bizani hamma o'sha
mehmonlarga berilgan savolimiz. Turmush o'rtog'ingizni qanaqa tanishgansiz? Turmush o'rtog'imni deyarli 2 yil qidirganman. 2 yil emas, ancha yil qidirgan ekansiz suhbatlaringizda. Ha, ko'p qidirganman, ko'p yil qidirganman, lekin bu endi avvalgi suhbatlarimizda gapirganman bu to'g'risida. Mayli, yana eshitmaganlar bo'lsa, eshitmaganlar uchun yangilik bo'lar balkim bu. Akmal aka degan bir akamiz bor bizni. Akmal aka deymiz biz u odamni hazillashib Chagayev deymiz. Chunki u zarba qo'lda emas, og'izda zarba. Juda dahanlari, chakaylari juda ham baqvat. Ya'ni gapga usta. O'zlari haydovchi, qurilishlar ham qiladilar, uy pullar ham quradi, boshqa narsalar ham qilib, uy qurib sotadilar. Xullas, u paytda hali bunaqangi qurilish biznesini boshlamagan edilar. U paytlarda biz shunchaki vodiyga boradigan bo'lsak, uzoqqa borib kelishda mashinada, o'zlarini mashinalarda borib kelardilar. Shu odam bir qizni suratini olib keldilar Namanganda. Mana bu qizni ko'rgandilar, u o'rtoqlarini, sinfdoshlarini jiyani ekan, ya'ni. Ko'rsatdilar suratni, ko'rdimda qarasam shunaqangi bir oddiy suratda tushgan qiz. Sochlarini ochib olgan, peshonasi katta ochib, yonida ikkita sochini o'rib olgan. Lekin juda ham oddiy ko'rinishdagi, haligi oddiyligi yoqdi menga shunday. Va suratda qanaqadir bilmadim, qanaqadir bir haligi jiz degan narsa bo'ldi-da, haqiqatan bir yurakdan o'tdiki. Men qidirgan, ko'nimga yaqin qilib bo'lgan qiz, ko'zlari suratda o'zida ko'zlari qanaqadir bir boshqacha ko'rindi. Hayotda qanaqa ekan bu qiz? Rostdan ham hayotda bir uchratib bir ko'ray-chi dedim-da. Qo'yliqda hozirgacha bilasiz, o'sha Qo'yliqda Farg'ona vodiysiga ketadigan taksilarni pitaki. O'sha joyda uchrashdik-da ular bilan va o'sha yerda o'zida mashinamni boshqa o'zim yordamchimga mashinani berib yubordim-da, o'zim haligi odam mashinasiga o'tirib Namanganga ketdim o'sha yerda o'zida. Ketib bordim, borib Namanganda ko'rishdik. Namanganda o'sha tog'alarini uylariga bordim, borib shunaqa dedim. Endi sovchilikka endi o'zim kelishim g'alati bo'ladi, shunchaki qizni ko'rsatish bizda Namanganda qolaversa, qizni shundoqqa ko'rsatmaydi hech qachon qizni. Albatta ota-ona borish kerak, bizda juda ham urf-odatlar juda ham qattiq bu tomonlama dini diyonat bo'yicha ham. Lekin tog'alari o'zlari baribir endi men to'g'rimda ham ko'p eshitgan ekanlar. Zavuchni bilar ekanlar men to'g'rimda, har holda yomon bola emas deb gapirishgan ekan. O'shanga dugonalar bilan aylanib o'tib, o'rtoqlarimni aylanib o'tib nima qilgan paytda ko'rib qoldim men u qizni. Ko'rib keyin suhbatlashib, gaplashib ozgina Soat akamni ko'rsatuvlarida kelin kuyov shouda bu to'g'risida bafurcha gapirib bergan, keliningiz o'zi gapirib bergan bu to'g'risida. Bo'ylarini o'lchab ko'rdim, chunki har tomonlama menga ma'qul bo'ldi-da, lekin ko'rinishdan bo'yi uzun qizga o'xshadi. Juda ham uzun qizcha edi hali. Bo'ylarini bo'ylab ko'rdim, qarasam bo'ylarimiz ham to'g'ri. Qo'rqib ketdi u, nimaga u bo'yim o'lchayapti? Deb hayron bo'lib qo'rqib ketdi birinchi boshda u. Ko'rdim, menga ma'qul bo'ldi o'sha qiz va o'sha yerdan ismini bildim, Dilnoza ekan ismi. Chiqdim, bu yerdan chiqib keyin onamga qo'ng'iroq qilib, ona bo'ldi dedim. Poyisk to'xtadi endi dedim, bugundan boshlab dedim. Shu qiz menga ma'qul bo'ldi, mana shu qiz yoqdi. U kelingacha Samandar aka rosa ko'p qizlar ko'rgansiz-da, u qishda ham u sevgan qizlaringiz, aktrisalaringiz bo'lgan. Nimasi bilan shunchalik jalb qildi? Oddiyligi bilan. Oddiyligi, soddaligi bilan. Charchagan ekansiz-da, uni jaydari qildi. Ha. To'g'risini aytaman, juda ham charchagan edim. Yopishqoq qizlar. Haddan ziyod charchagan edim. Ha, qizlardan o'zi umuman nima desa bo'ladi. Endi u paytda juda ham bir xudo shunaqa bir davr bergan payt edi. Yaxshi bolaga endi qiz bola ham sovchi qo'yadi-da, u bu deb uyimizga qizlarini olib kelishganlar ham bo'lganda, endi sovchilikka qo'yib o'zlar. Kelin tarafdan onam, qandoq bo'ldi biz, uyat bo'lmaydimi, o'g'il bola qo'yish kerak u sovchini deb onam gapirib boshqa qildilar-da, keyin yo'q, shu qiz ma'qul bo'ldi, keyin onamga aytdim, shu qiz yoqdi menga dedim. To'g'ri aytasiz, undan avval ham juda ham ko'p talabalik paytimda men endi birinchi muhabbatimiz yoki boshqasi hammasi bo'lib o'tgan. Lekin talabalik paytimning o'zidayo keyinchalik bir baribir yosh bo'lganmiz-da, hali u paytda bo'ydoq bo'lgan paytlarimiz. Sho'xlik qilib, boshqa qilib, ancha ko'p xato qilib va Xudo nasib qilsa shu bitta bir peshonamga bir yaxshi man xohlagan, Xudodan qo'rqadigan, sodda, eriga sakramaydigan, eriga quloq soladigan, Xudoni taniydigan har tomonlama er o'rnida ko'rish qanaqa ekanligini o'rgatilgan va yaxshi tarbiya olgan qiz uchrasa, albatta buni qizni qo'limdan chiqarmayman deb Parvardigordan so'radim shunaqa qizni uchratishini. Va Alloh menga yetkazdi shu qizni. Bilmadim, o'sha kutganlarim
qanaqadir o'sha suratga qaragan paytimda birinchi marta ko'rganimda ham xuddi o'sha men kutganlarimni xudoim bir ayon qilgandek bo'ldi-da o'sha paytda. Lekin samandarga bilasizmi, ikkita shunaqa narsa bor-da, shunaqa rosa yurishadi, sodda qiz orzu qilishadi, sodda qizga uylanishadi ham sizga o'xshabdi, lekin keyin zerikib qolishadi sodda qizlardan-da, boshqalarni qidirishga tushadi. Boshqa o'sha o'zi o'rganib qolgan bir jaydari, bir shohro, qo'pol qilib aytganda likkillaganroq qizlarga. Balkim boshqa bolalarda balkim bordir, lekin mana situatsiyamda. Qiz zerikmadingizmi siz? Nima qilmadingizmi? Keyinimdan hech zerikmadingizmi bu soddaliklaridan? Yo'q, alhamdulillah. Yo, men kundan kunga unga muhabbatim oshib boryapti. Men uylanganimdan keyin yaxshi ko'rganman. Men uylanganimdan keyin sevgi nimaligini tushunish boshladim. Uylanganimdan keyin tarbiyali qiz bilan nima desa bo'ladi, haqiqiy dini diyonatni o'rgatilgan, xudoni tanitilgan qiz qanday bo'lish kerakligini uylanganimdan keyin shu qizning tarbiyasida ko'rdim men. Va kundan kunga faqat muhabbatim ortsa otyaptiki, alhamdulillah xudoga behisob shukr. Namozini o'qiydi, 5 vaqt ibodat. Buni gapiradigan narsa emas. Mayli, u xudo o'z kechirsin, tavba qildim. Parvardigordan doim shirkdan, kibrdan, riyodan asra deb so'rash kerak ekan. Eng katta gunohi kabiralardan biri mana shu 3-tasi. Kechirilmaydigan gunoh. Shularga qatorga kirib qolmasin deyman-da gaplarimda. Ayolim juda ham o'zimga mos, alhamdulillah. Onamni xizmatlarini qiladi. Oilada aka-singlim, masalan singlimni ham, akamni ham, jiyanlarni ham hammaning ko'ngliga qarashi biladi. Onam qanaqa ovqat yeyishlar kelyapti, qaysi taom yoqadi, choyi qanaqa damlash kerak. Buni hammasiga so'zsiz xatti-harakatlarni o'zidan tushuna oladi hozir. Alhamdulillah. O'shaning uchun likillagan yoki boshqalarni sog'inish, unaqa narsalar yo'q. U bizga tegishli bo'lmagan mavzu. Hamma intervyularingizda umuman xiyonat qilmaganman, juda ham yaxshi ko'raman deb buni baralla aytolyapsiz, qoyilman lekin. Bu bo'lganda bunaqa narsalar o'shandan keyin Parvardigor deganman, ha. Alloh deganman, shu bitta nikoh bilan, bitta ayol bilan, bitta umr yo'ldosh bilan kifoyalanishni nasib qilgan, shu nafsimdan aqlimni ustun qilgin deb duo qilib so'rayman Xudodan, Xudoga behisob shukr. Shunaqa bo'lsa. Yana bir gunohi kabir haqida gaplashadigan bo'lsa, men nimaga bu savolni beraman? Balki men noto'g'ri diagnoz qo'yayotgandirman. Men oldingi samandari, men oxirgi paytda aytdim, ichmayman dedingiz. Chekasizmi? Sigara chekaman. Aha. Boshqa narsani chekishlarga deylik. Yoshlikda bo'lgan. Bo'lgan, ha. Bo'lgan, hammasi bo'lgan. Bugungi kunda juda ham ko'p bolalar mashinasidan chiqib keta olmaydi, zavisimist deydimi? Siz nima maslahat bergan bo'lardingiz bugungi kunda? Xudodan duo qilib so'rash kerak, Xudodan insof, tavfiq so'rashini bilish kerak. So'rash kerakda. Xudoy taoladan o'tkazib sizni nafsingizni jilovlab beradigan boshqa zot yo'q. U siz qanchalik nafsingizdan o'zingiz mustahkam o'zingiz harakat qilib olishaman deb, yengaman deb qanchalik harakat qilmang, nafs u shayton turibdi uni ortida, uni yutqizasiz. U axir nafson shayton ham farishta bo'lgan oldin. Avval farishta bo'lgan u haydalishdan avval. O'shaning uchun u juda ham aqlli va uni yengish qiyin. Yengish uchun odam faqat Allohdan so'rash kerak, faqat sabr, toqat, kuch, qudrat, Qur'on ko'p o'qish kerak, Qur'onning ma'nosini tushunib, Parvardigor sizga berilgan ne'matlardan so'ralasiz, deyapti Alloh taolo. O'shaning uchun berilgan har birta ne'matdan so'raydi Xudo taolo. Bu ovozni nimaga berdim sizga deydi. Bu ko'rinishni nimaga berdim sizga deydi. Bu iste'dodni nimaga berdim senga bandam deydi. Buni hammasini o'shinaqangi o'tkinchi mayda narsalarni chekib umr o'tkazish bilan berildimi? Yoki qavmga, yoki ummatga, o'zi umuman insoniyatga, odamlarga hammasiga mo'min musulmon bo'lganu bo'lmagan umumiy insonlarga, odamzodga qanday foyda keltira olding sen berilgan ne'mat bilan deb so'raydi-da ertaga Parvardigor. O'shanda to'g'ri javob bera olish kerak. Buni idrok qilish kerak-da. O'shaning uchun Xudo iloji barcha shuning uchun nafsni jilovlab beradigan sizga faqat Allohdan so'rash kerak. Zikr, salovatlar, zikr. Iloji barcha og'iz boshqa narsaga ochilmasdan qo'lda doim tasbih yurishga harakat qilinsa, bilasizmi? Bizi bolalar bitta soat, bitta qo'lda soat, bitta qo'lda braslet soat taqib yurishni yaxshi ko'rishadi-ku. Men boshqa narsani challenge qilgan bo'lardim yoshlarga. Bir qo'lda tasbih bo'lish kerak deyman-da. Chunki mana Turkiyada ham ko'p bo'lgan paytlarimizda yoshlar mana shu tarafiga ko'p e'tibor beraman. 7dan 70 gacha bo'lganlari, nafaqat qariyalari, balki yoshlari ham albatta qo'lida tasbih turadi. Ortiqcha g'ibatga, ortiqcha palon bironta qiz o'tib ketsa, voy, mana buni qara, mana bunaqa ko'ylak kiyibdi, yoki palonchi mana bunaqa degan gapga sarflamaydi energiyasini. U tasbihga sarflaydi, faqat zikr aytyapti. U ham bu dunyosi uchun, ham yuziga nur olyapti, ham qalbini tozalayapti u. Qalbi tozalangandan keyin turgan gapki, organizm. Haligi sekin-sekin tashlab yuboraman bilan bo'lmaydi.
Bo'lmasa-ku. Lekin nimadir sabab bo'ladi. Sizda nima sabab bo'lgan? Men shuni bilmoqchiman. Bir ish qilib yuramiz, nimadir sabab bo'ladi? Shu ish etganingizdek gunohi kabirligini bilib qolamiz, stop bo'ladi-da. Etganingizdek sekin-sekin bo'lmaydi, bitta udar bo'ladi. Men uni gunohi kabir ekanligini bilgan taqdirimda ham to'xtamadim-da, lekin o'sha paytlarda juda qiyin bo'ldi menda nafs bilan borilishish. Lekin men umr yo'ldoshimni yaxshi ko'raman. Ayolimni, onamni yaxshi ko'raman. Onam endi jannatim, meni muhabbatim. Onam oğlum dediler, şu bitti farzantlik bu vakit hiç olmasa. Ki ayolimni doimiy doktorga borib, lechenye qilib, apteka bo'lib ketdi organizmi. O'zimiz ham to'xtamasdan faqat dori olardik. Men aytdimki, Parvardigor dedim, shu ertaga Xudo shu yaxshi ko'rgan insonlaringizni, yaqinlaringizni olib qo'ysa nima bo'ladi? Yaxshisi nafsimni olib qo'ya qolsin shundan ko'ra. Demak, men nafsimni jilovlay shuncha harakat qilyapmiz, hech narsa bo'lmayapti. Demak, balki men o'zimni taftish qilishim kerak ekandir. Balki dedim-da, masalan, Marsel Brown'ni Temur tuzuklari to'g'risida yozgan kitoblari bor, Jahongir Amir Temur degan kitoblari bor. Ana shu kitobda Temur 40 yoshga kirganda Samarqand shahrining ichida qolib ketib, 40 yoshdan 47 yoshgacha 7 yil umrimni bekor o'tkazdim, deyapti-da. Ayollarga berilib, ayshi ishlatga boshqaga berilib, 7 yil umrimni bekor o'tkazdim, deyapti-da. Va 7 yillik ichida deyarli u har ham chap qo'lida, ham o'ng qo'lida bir xil qilishda qilichda urusha oladigan odam, dunyoni yarmini olgan odam 7 yil umrini shu bekordan bekorga yo'qotib qo'ydim. Va 40 yoshda aqlini yig'ib olib, 40 yoshdan u yog'iga payg'ambar alayhisalomga ham hadis 40 yoshdan keyin kelgan-ku. Demak, men ham hozir deb bunda birdan uyg'onib qolganim, 40 yoshdan keyin uyg'ondim, o'zimga keldim. Bekorga emas turib bu ham. Demak, 40 yoshdan keyin taftish qilishim kerak ekanda o'zimni. Deb o'zini yig'ib olgan ekanda, hali kitobni o'qib turib, Parvardigor dedim, bekorga emas turib bu kitobni ham menga tushishi. Yoki kimdir hayotidagi bo'lgan timsolni men hozir o'qib chiqayotganligim ham bekorda emas turib. Demak, taftish qilishim kerak ekan o'zimni. Deb yig'ishtirib oldim. Va Xudoga behisob shukr qilaman. Yutdim, Allohga shukr, yutdim va qolganlarga ham maslahat beraman, o'rtoqlar. O'tkinchi narsalar bilan buni tugamaydi, buni oxiri tugamaydi. Bu aysh, ishrat, kayf qilish hammasi zo'r, gap yo'q. Yoqadi odamga, конечно. Lekin ibodatdan zo'r kayf yo'q-da. Ibodatdan mazza, rohat yo'q-da. Ruh rohatlanadi chunki unda. O'shaning uchun halovat, halovat paydo bo'ladi unda sizda. Ana u boshqa narsa, u halovat. Men hozir hattoki yaqinda mana do'stimiz qadrdon do'stimiz bizni Xudo uchun do'st degan men juda ham bir yaqinim, qadrdonim, ham fikrim, qadriyatlarimiz mushtarak bo'lgan mening do'stim bor edi, Bobur Umarov. Shu Bobur Umar o'tib qoldi. Juda qattiq ta'sirlandim men shu narsadan. Lekin shu bola mana shu yoshigacha 42 yoshigacha shu kuniga tayyorgarlik qildi shu bola. Har bir ijodida ham yozayotgan she'rlarida ham doim yaratganga bo'lgan muhabbatni yozardi-da u. O'ylab ko'ring, qozoq oilasidan chiqib turib, o'zbek adabiyotida o'zbek shoiri bo'lib yetishish, bu ham o'zbek tilida ishlatgan so'zlarini ko'rsangiz, bu oddiy sayoz so'zlarni ishlatmaydi, haqiqiy adabiyotdagi ishlatiladigan, misol uchun tashbih degan so'z bor-a bizda, ya'ni o'xshatish. Mana shunaqangi so'zlarni ishlatardi-da bu haqiqiy turk tilidan olingan adabiyot, original so'zlar. Shu bola ham butun umr o'zini mana shu taftish qilib har tomonlama o'zini yig'ib keldi shu kungada. Xudoim, men aytdimki, shu bolani so'raganini berding, ya shuni kutganini berding Parvardigor dedim-da, chunki tayyor edi deyarli bu bolada har tomonlama. Biz bilmaymiz qachon, qaysi payt nima bo'lishini, lekin har birimiz tan olamiz-ku shu umr baribir poyoni borligini, bizda qachonligini bilmaymiz, faqat beiymon ketib qolishdan qo'rqish kerak odam. Albatta. Tengdoshlarni o'ylamagacha qanaqa munosabat, sizda qanaqa tuyg'u bo'ladi u? Menda og'ir bo'ladi tengdoshlariki. Endi mani hatto mani sinfdoshim ham Nargiz ismli sinfdoshim turmushga chiqib, bolali bo'lib, qizini turmushga berib, nabirali bo'lib olamdan ham o'tib ketdi, deydi sinfdoshim. Kasal edi, mazasi yo'q edi. Yomon qattiq ta'sir qildi menga shu ham baribir. Endi hayot shunaqa ekanda, umr ekanda endi. Bu faqat kasal kelganligida emas, hozirgi balo virus kelganligida emas. U qat'iy nazar, bu hozir virus juda ham ommalashganligi uchun bu ayon bo'lib qoldi, shu bu yoshu qarini ayamayotgani. Yoshu qarini qaramaslikdan qat'iy nazar, yoshiga qat'iy nazar olib ketaverishi. Bu bo'lmagan taqdirda hamda agar umri poyoniga yetgan bo'lsa, tugagan bo'lsa, yoshu qari ketib qolaveradi baribir. Uni ayta olmaysiz, kimdir 100 yoshga boradi yoki boshqa. Degan garantiya yo'q baribir. Lekin odamzod o'zi sababchi ham bo'ladi-da. Shu sababchi bo'lganda chiroyli ketishga sababchi bo'lish kerakmi deyman-da. Qorovsa qorakalarimizni ko'p, amr ma'ruflarini ko'p kuzatamiz-da, ayniqsa Rustamjon domlani ko'p ko'raman. Rustamjon domla bilan birgalikda
Abror Muxtor Aliyni ko'p ko'raman. Abdulla domlani eshitamiz. Abdulla Muxtor Aliyda har bir gapirayotgan gaplarga hujjat keltirib, asoslab berish bor, fakt bor. Qolgan domlalarda ham xuddi shunday hammalarida. Shunaqangi aqlli insonlarning intervyusini ko'p ko'raman-da, ular bitta qo'yilgan savolga yoki bitta masalani ularni yechishi, qaysi tomonlama qanaqa yechadi. Ularni yechishini ko'rib turib, ilmni suvda qanaqa ilmlar borligini tushunish boshlaysiz-da. Va butun umr doimo o'sha aytganimdek o'rganish, o'quvchi pozitsiyasida bo'lish yaxshi ko'raman va o'shani yo'qotmaslik kerak ekan. Odam doim o'quvchi pozitsiyasida bo'lsa, ana o'shanda ruh halovatga erishar ekan. Ruhiy taskinlik topish boshlar ekansiz, odam tinch bo'lishni boshlaydi. Ko'ngil xotirjam bo'ladi. Har qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'i nazar, suhbatlashib o'tirganimizda birdan yer qimillab qoladimi, ha? Qat'i nazar nima bo'ladi? Tayyormiz-da biz, chunki biz iymon keltirganmiz Xudoy taoloning har qanaqa holatlarga. O'shanda qo'rqmaysiz ekan-da, halovat boshqa narsa ekan, odamga boshqacha bir sokinlik berar ekan. Savolingizdan balki sal uzoqlashib ketib qolgan bo'lishi mumkin, lekin men bir xil paytlarda sal kengrashib, sal yo'q, kuzatuvchilarim yaxshi ko'radi bunaqa keng fikrlaydigan insonlarni, ha. Salomat bo'lsin. O'shanchani sizga bir bundan oldingi intervyuingizni ko'rib, o'zim azar qildim, qayta-qayta ko'rdim sizni o'rganib chiqishi uchun. Va bu savolni beraman, bermayman dedim, lekin o'zingiz shu haqida gapirdingiz, endi beraman bu savolni. O'sha farzand ko'rmayotganimga har xil shifokorlarga boryapman. Hali ham borayotgandirsiz masalan. Shundaqa savol bermoqchi edim-da, bugungi kunda agar sizning yo'lingizda ketayotgan insonlar bo'lsa, nima ishi qilish kerak emas? Hozir bilasizmi, farzand ko'rish uchun hamma narsa qilib ko'rishyapti-da endi. Nimani maslahat bermasiz, shuni ish qilmanglar deb. Masalan, buni foydasi yo'q. U masalan o'sha farzand ko'rish ko'rmaslik buni foydasi yo'q deb. Ichkilikni birinchi o'rinda foydasi yo'q. Ichkilikni, keyin asab buzarlikni, asabiylikni, eng katta e'tibor berish kerak bo'lgan narsa asab tizimini ehtiyot qilish kerak-da. Asabiylashish hamma narsaga borar ekan. Insonning organizmidagi mavjud bo'lgan kasalliklarni 97%ini asab olib kelar ekan. Insonning o'zi dunyo fikrlashlari bilan olib kelar ekan-da, o'zi asabiyini buzishi bilan, arzimagan narsalarga asabiylashib, nervist qilib yoki alamini kimdandir olish, boshqa baraka topkur u sizni boshingizga tushgan qiyinchilikda atrofingizdagi farzandlaringiz yoki boshqalarning aybi yo'q. Shunga siz o'zingizni sizga yomon bo'layotganligini bolangizga o'tkazmang, o'z zulmimi-da. Genetika, ifsiyat degan narsa bor-da, gen suradigan narsa bor-da, genetika degan juda ham bir muhim omil bor. Bu omilni biz hech ham inkor qila olmaymiz. Inson sog'lig'iga ko'proq qarash kerak. Uyqu joyida bo'lish kerak, yaxshi uxlash kerak. Ertalab kechqurun soat aynan 11 da, eng uzog'i 11 da uxlash kerak. 10 da uyquga yotish kerak. Rejim bo'lish kerak. U xohlang siz butun dunyoni pulini siz kovlab oling. Yoki bo'lmasa butun dunyoni muammosi sizning boshingizda bo'lsin. Qat'iy nazar. Soat 10 da uxlab, soat 5 da yoki 4 da uyg'onishni o'rganish kerak. Chunki ana o'shanda miya yaxshi dam oladi, miya melatonin ishlab chiqaradi. Qop qorong'ilik bo'lish kerak. Xuddi haligi samolyotda mundoq ko'zini yumib uxlaydi-ku, qop qorong'i bo'lish uchun. Ko'zga bitta nur tushsa, melatonin parchalanib ketar ekan. Melatonin parchalanmasligi uchun siz iminni aynan qop qorong'ida uxlashingiz kerak ekan-da. Bironta chiroq bo'lish kerak emas. Televizor yonib turadigan ko'p chiroqchalari o'chirish kerak hammasini. Telefonni umuman o'chirib tashlash kerak. Telefonni to'xtatish kerak. Uyqu kelmayaptimi? Kitob o'qing. Kitob o'qisangiz sal o'zi eltadi, keyin uxlab qolasiz. Lekin ong osti ishlayveradi u baribir. Baribir siz o'qigan kitob to'g'risida bu fikrlab qo'yaveradi. Ertalab kuturguningizcha qanaqa turibdi xulosa tayyor miyangizda. Va odam yaxshi uxlash kerak iloji boricha. Yaxshi to'g'ri taomlanish kerak, yaxshi ovqatlanish kerak. Shukrda to'xtash kerak emas. Shukr bilan sabr qilishni o'rganish kerak va zikrni o'rganish kerak. Mana shu uchtasi. Shukr, sabr, zikr. Mana shu uchtasini asosiy qurol qilib olinadigan bo'lsa, hammasi joyida ketaveradi, hammasi zo'r bo'laveradi. Keyin har qanaqa dorilarni, har qanaqa dorivor ximikat narsalarni ko'p iste'mol qilish bilan inson organizmini qaytanga ko'proq musullashtiradi. Jigar mazasi qochadi, boshqa bo'ladi. Elementar suv ichish, doimiy suvni ichib yurish yoki ertalab och qoringa o'sha hozirgi paytda mayli uni aytish shart emas, lekin reklama bo'lib qolmasin-u, lekin oddiy sedanani yog'ini olib tashab ichilsa, ko'proq ichib turilsa immun sistemasini yaxshi qiladi. Immunitet zo'r bo'ladigan bo'lsa, energiya zo'r bo'ladi odamda. Kitob o'qishni to'xtagan odam fikrlashdan to'xtaydi deydi-ku. Doimiy sizga yangi fikrlar kelib turishi uchun insonni fikrlar boshqaradi-da, insonni informatsiya boshqaradi. Informatsiyalar insonni ma'lum bir emotsiyaga olib keladi va o'sha emotsiyalar odamni boshqaradi. Informatsiya yo'q bo'ladigan bo'lsa, turgan gapki, eski informatsiyalar aylanaveradi sizda. Ya'ni natijada siz qanaqadir bitta ishni udalashga yoki qanaqadir bitta ishni boshlashga sizda shijoat topilmaydi.
bir marta boshlab oxirgacha oborilmagan ish sizni energiyangizni olib yotaverar ekan-da. Telefonda mudamda ochilib qoladi-yu, prilojeniyalar hammasini yopib-yopib qo'yasiz. Bo'lmasa akkumulyator yeb qo'yadi. Bu ham odamdan olingan, bu ham insondan olingan. Inson qaysidir bitta ishni boshlab turib, lekin oxirgacha yetkazmasa uni sama atsenkasi, o'ziga o'zi baho berishi, o'zini o'zi biladi-yu odam qanaqa ekanligini. Va ana ishni boshlab oxirgacha bormadim-da, va buni qilib oxirgacha bormadim-da, siz avtomatik ravishda o'zingizga past baho berishni boshlaysiz. Bitta ishni eplab oxirgacha olmaydigan odam degan baho berasiz o'zingizga. Va bu narsa butun immun sistemangizga ta'sir qiladi. Sog'lig'ingizga hamma tomonlama ta'sir qiladi. Sog'liqni eng zo'r qiladigan narsa bu ibodat. Pok, pokiza bo'lib tahoratlar bilan chiroyli halol bo'lib yurish, yomon gapdan saqlanish, g'ibbatdan saqlanish, yaxshi gaplarni gapirish faqat, yaxshi taomlanish, insonlarga kulib qarash, odamlarga kayfiyatini ko'tarish, yaxshi kayfiyatda bo'lish. Omad kulib yurgan odamga keladi-da baribir. Mana shu tomonlarga ko'proq e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Va organizmga zarar keltiradigan chekish, ichish, yarim kechasigacha yurish, baland musiqa eshitish, baland shovqinda baland musiqani eshitish bu yomon qitlashiydi bu. Siz bilan biz masalan gaplashib o'tiribmiz-da hozir. Bitta ting qilsa hozir bitta SMS kelib. Mana shu SMSni o'zi butun domi parchalab olgandek bizga ta'sir qiladi. Oynani maydalagandek ta'sir qilar ekan-da bizga. Biz e'tibor bermasligimiz mumkin, lekin bizni hozirgi paytda ha miyamizga shunaqa ta'sir qiladi-da. Miya o'shlaqangi signallardan ozod bo'lish kerak, tinch bo'lish kerak-da. Ortiqcha bezuk qilib qo'yganman, nima anchadan beri telefonni bezuk qilib qo'yaman. Bezushin qilganingiz yaxshi, bezushinda turardi. O'sha yaxshi, o'sha yaxshi. Chunki uji to'lib kelganda, ongostingiz to'lib ketib, sizga signal beryapti, sizga bildiryapti-da, "Oy, bo'ldi, mana buni endi bezushin qilib qo'y, yoqmayapti menga uji" deyapti organizmingiz. Ko'ryapsizmi, organizm beradi shu signalni, quloq solishimiz kerak-da unga. Shunaqa narsa. Ashular aytsam u aytmasam yoki masalan siz gapirsangiz u gapirmasangiz, biroq baqirib ashula aytayotgan bo'lsa yo'q boshqa siz eshityapsiz-ku uni. Sizda glasovoy svyazka ishlaydi-da avtomatim baribir. Tushunyapsizmi? Shuning uchun har qanday tovushga eshitgan desharkandek har qanday musiqa qilaman. Qur'on eshitish kerak, ha. Qur'on eshitadigan bo'lsangiz, Qur'on faqat sozlaydi. Faqat sozlaydi, faqat dam oldiradi. Sizni organizmingizni yoshartiradi. Energiya beradi sizga har tomonlama. Samandar aka, oilangizga qaytamiz. Psixologlar aytishi bo'yicha oilada muhabbat 3 yilgina bo'ladi deyshadi. Lekin siz intervyularingizni ko'rib, muhabbatingizga to'g'risman havasim keldi va bu narsani erkak kishi bo'lsangiz ham, san'atkor bo'lsangiz ham, elni sevgan bir ayollarni sevimli san'atkor bo'lsangiz ham, ayolingizni sevishingizni qayta-qayta aytyapsiz. Bu sevgimi yoki minnatdorchilik tuyg'usimi? Minnatdorchilik tuyg'usi albatta. Men har kuni ertalab uyg'onganimda Yaratganga minnatdorchilik bildiraman, shukr qilaman. Uxlashimdan oldin esa yozaman doim kitobga. Rejalarim to'g'risida yoki katta-katta narsalar erishmoqchi bo'lgan narsalarimni yozishdan avval erishib bo'lgan va allaqachon Xudoim menga bergan holatlarga, bergan narsalarga va hokazolarga, ne'matlarga hammasiga minnatdorchilikdan boshlayman-da doim. Bu minnatdorchilik albatta. Men yaratgandan minnatdorman, menga shunaqangi umr yo'ldosh berganiga. Shunaqa hayot berganiga, mana shunday insonni farzandi o'g'li qilib dunyoga keltirganiga, shu insonlarni farzandi qilib, O'zbekistonda tug'ilganimga, mu'min musulmon bo'lib tug'ilganligimga, o'zbek oilasi tug'ilganimda, bitta yigit baxtli bo'lish uchun nima kerak bo'lsa, alhamdulillah hammasi bor-ku. Ayolingizga bo'lgan minnatdorchiligicha, sizga sabr qotganlariga. Ha, unisiga ham minnatdorman. Men aytaman doim, ko'k ko'zimdagi ko'k ko'zda endi u. Men aytaman, yaxshiyam san bor ekansan, sandan boshqasi. Chidash qiyin, menga chidash qiyin edi, chidash deyman baribir. Eng qiyin xarakteringiz nima? Chidib bo'lmaydi-da, o'zingiz ham chida olmaysiz, lekin ayolingiz chidaydi. Yuragim siqilgan yoki asabim buzilgan paytda juda ham qiyin mana. O'zi avvalo juda ham jahlim chiqishi qiyin. Lekin jahlim chiqqandan keyin men nohaqqa chidamayman. Men nohaqlikni yomon ko'raman. Kimdir mansabidan foydalanib, kimdir rahbarligidan yoki kimdir sizdan nimadir tomonlama bir yoqini, nimadir tomonlama sizdan ko'proq narsani bilishini dan foydalanib turib, sizni pastga uradigan bo'lsa, u yaxshi emas-da, yoki sizga men dilozor odamlarni yomon ko'raman. O'zining maqsadiga erishish yo'lida bizni qurbon qiladigan odamlarni yomon ko'raman men. Ana shunaqa tomonlariga chida beradi-da bu. Mash asabim buzilib, jahlim chiqib bir xil narsalarga va deyarli undan boshqa bir onam bo'ldi o'g'lim deylar, u bu onam gapiradilar, boshqa qiladilar, lekin baba ayolim boshqacha ko'nglim oladi-da bu. Asabiylashgan paytimda bu o'zgartira oladi, 360 gradusga o'zgartira oladi. Dilozorlik haqida gapirdingiz. Endi bu qanchalik to'g'ri savol yo'qmi? Mish-mishlarga qaraganda, ili fakt bu. Sizni deb sevimlidan bitta qiz ketgan ishda.
Bildiniz mi? Siz dedim. Sizi kaysır gapingiz dedim ketgan. Xafa bo'lganmi shu voqea? Yo'q, xafa bo'lmagan. Boshida birinchi xafa bo'lgandek ko'ringan menga, lekin keyin. O'zi nima bo'lgan? U qiz siz sabab ketganini eshitib hayron qoldim. Nisaman deb gentleman. Men sizni taniyman. Tanigandan beri gentleman zaman dar ekan. Xusnora bilan Xusnora mani singlim. Xusnora bilan biz juda ham yaqin bir aka singil deymiz. Lekin Xusnoraga men uni kamchiliklari yoki boshqa narsalari bo'lsa, men ochiq-oydin gapiraveraman o'ziga. U ham xuddi shunaqa, men misol uchun endi u yosh, zamon bilan juda ham hamnafas. Men bir ikkita narsalarga aqlim yetmasa, u tushuntirib qo'yardi-da menga. Misol uchun TikTok to'g'risida men yomon fikrda bo'lgan bo'lsam, u o'zgartirdi shu fikrni. Aka, TikTok yomon narsa emas. TikTok mana bunaqa, u bu deb bu hammani o'ziga yoqtiradigan o'yinchog'i bu. Kim qanaqa foydalanadi shunga bog'liq deb ko'rsat. Xusnora ana mendan xafa bo'lgan, xafa bo'lmadi Xusnora, lekin balki hozir tushundim. Sababi bundoq bo'ldi. Yo'q, balki men sabab turman. Agar men sabab bo'lgan bo'lsam, kelimasiga tushuntirib beraman, holat qanday bo'lgan. Sevimli kun ko'rsatuvida biz Xusnora bilan birgalikda doim Xusnora, men, Rano 3 kishi boshlovchilik qilib chiqamiz. Xusnorani o'ziga yarasha muxlislari bor. Xusnorani sevadi, yaxshi ko'radi ko'pchilik. Lekin bir xil paytlarda, misol suratga olish paytlarda men yumor ishlataman, boshqa qilaman. Bu ikkalasini bilaman, qanday kuldirsa bo'ladi-da. Kuldirib turardim, gaplashib boshqa qilib turamiz. Keyin Xusnora kulvaradi, o'rgangan, men har bir gap gapirsam u kulvaradi, avtomatim kuladi, juda quvnoq kuldi. Kulvaradi u qiz, haqiqatan juda ham. Efirda bir ikki kulganlari yo boshqasi bilmadim. Misol uchun Xusnorani yoqtiradigan juda ham muxlislari bor. Kimlargadir demak Xusnorani shu kulishi yoqmas ekan. Kanalga murojaat qilishgan yoki kanalga xat yozishgan, nimaga mash qiz hadib kulaveradi? Sal jiddiyroq bo'lsa bo'lmaydimi? Onamga ham bir ikkita o'rtoqlar aytishdi shu narsalarni. Keyin men bir ikki to'ylarga xizmatlarga borgan paytimda mana og'zimga kelib ham aytishdi bir ikkita ayollar. Erkin tutadi, sanada tomoshabin hali tayyor emas, bunaqa erkin tutadigan. U mazza qiladi, u o'zidan suniy yasha olmaydi-da endi u o'zidan qanaqadir bir jiddiy odammi. Bu gapni o'zi ham aytdi keyin, intervyuimiz, keyin majlisimiz bo'ldi. Majlisda nima gap, qanaqa o'zi umumiy kamchiliklar va o'zimiz sal bir qarab olaylik, keringlar bir upgrade qilib olaylik. Hatta xatolarimiz bo'lyapti, hammani bitti-bitti kamchiliklari aytildi ichida. Masalan, Samandar Qamroqulov ko'chaga chiqadigan kostyumda efirga chiqib ketib qolyapsiz ko'pincha bir xil paytlarda. Kostyumga qaramayapsiz, siz teleboshlovchisiz. Teleboshlovchi soqollari olingan, chiroyli kiyingan bo'lish kerak. Odamlar sizga qarab o'rnak oladi. Men aytdim, to'g'ri aytdingiz, to'g'ri, bu xatoim, tan olaman. Qog'ozga yozib oldim hammasini. Qaytarmaymiz buni, keyingi safargisi shunaqa qilamiz-da endi o'zimiz. Odamlarning fikriga qarab. Xo'p, yana kim to'g'risida qanaqa fikrlar bor? Umumiy fikr tashaldi. Samandar, sizda qanaqa fikr bor dedi. Men aytdim, qanaqa fikr bo'lishi mumkin? Men yozib oldim o'zim. Nima aytgan bo'lsangiz, hammasini yozdim. Yo, o'zi umuman ko'rsatuv to'g'risida sizga qanaqadir gaplar gapirishyaptimi? Boshqa ham odamlarga yoqyaptimi, yo'qmi deyishganda men aytdim, odamlarga yoqyapti ko'rsatuvimiz, faqat ko'pchilik ayollar kelib, ayollar, bir tik-tikka yosh katta erkaklar, boshqalar kelib, nimaga Xusnoringlar hadib kulaveradi, hadib nimaga mash qiz qadib kulaveradi, shu qizni o'zgartirsa bo'lmaydimi, u yo'q bu yo'q degan gaplar gapirishdi dedim. Men bor gapni aytdim, ochiq gapni. Men Xusnorani yuz ko'zini qilib, etta Xusnorani bekitib. Nimaga chetga olib aytmadingiz, men ham xafa bo'lardim, men Xusnorani chuvolmasam andar aka. Ha, Xusnor, meni xatoim shunda bo'lgan, men Xusnorani o'ziga aytishim kerak bo'lgan bu narsani. Desam keyin kanaldagilar ham, kanalga ham shunaqa xatlar kelib turgan ekanda, kelib aytishdiki, o'ziga ham ko'p yozishadi, men kommentariyalarni o'qiyman, o'ziga ham ko'p yozishadi. Ha, shuni ayta olmay turgan ekanmiz biz. Ayta olmay turdik, mana mashtaqa deyishdi deb, keyin kanaldagilar ham aytishdi, keyin Xusnor aytdiki, kechirasizlar dedi, men dedi, men shunaqa quvnoq qizman men dedi. Men dedi, kimgadir o'xshab bir jiddiy bo'lib, o'zimdan jiddiy odamni yasolmayman dedi. Men qandoq bo'lsam shundoqman, shundoqligimcha yaxshi ko'rsin odamlar meni dedi. Yoqtirsa dedi. Yoqtirmasa dedi, men dedi, men majburlab hammaga ham yoqolmasligim aniq gap, baravar hammaga yoqolmaysiz dedi. Lekin meni o'zimni muxlislarim bor, katoriy menga Instagramdan hammasi yoqadi. Sizni deydi, yaxshi ko'ramiz, zo'r chiqyapsiz, efirlaringiz zo'r. Ular naborot siz aytayotgan fikrlarni aksini aytadi ular. Yoqadi menga gaplaringiz, boshqasi deb gapiradi hammasi dedi Xusnora. Keyin men aytdim, o'shanda xato qilganimni tushundim. Men aytdim, "Oh, shu gapni Xusnorani o'ziga aytishim kerak edi. Men hammani oldida aytdim hozir bu narsani." dedim-da. Keyin Xusnordan uzursan, lekin Xusnora уже u xarakterli qiz, men bilaman uni. U aytdiki, "O'rtoqlar dedi, men tushundim, shu уже vaqt yetib kelibdi demay. Mani vaqtim kelibdi demay. Erkin boshqa yoqqa ketishim kerak ekan," dedi. Bu xarakterni tanqidni ko'tara olmaslikmi? Yo'q, tanqidni ko'tara oladi, bu xarakter. Bu u tanqidni bemalol ko'taradi, tanqidni yaxshi nima qiladi u?
Nimasi yo'q Husnorani. Lekin o'sha paytda bilmadim qanday tushunamiz buni. Tanqidni ko'tara olmadi deymizmi buni yoki buni xarakter deymizmi, qanday yo'yamiz? Hamma har xil tushunishi mumkin. Uni o'zini qarashlarga bog'liq bu narsa. Lekin undan keyin uzrim so'radim, baribir Husnor bilan ko'rishib bir joyda. Men anchagacha gaplashmay yurdik, bildi menda xafa bo'lganini. Chunki bir ikkita qo'ng'iroq qilganimda ko'tarmadi telefonlarimni. Ha, demak xafa qilib qo'yibman bu qizni deb. Demak buni uchratganimda qatadir uchratib turib shunda uzrimni so'rashim kerak ekan. Men xato qildim demay dedim. Uzrimni so'radim lekin. Husnoradan xafa emas, xafa bo'lgan bo'lsa ham o'tib ketdi hammasi. Bilasizmi? Hamma narsa ham bekordan bekorga bo'lmaydi. Bekordan bekorga bo'lmaydi. Men bir paytlar xafa bo'lgan odamlarimdan hozirgi paytda minnatdorchilik bildiraman. Hozir rahmat deyman shu odamlarga. Men Abdulaziz Karimdan qanday xafa bo'lgan bo'lsam, men shunda uzr so'radim. Men hattoki o'zlaridan ham uzr so'radim. Aka, men yoshlik qilgan ekanman o'sha paytda. Sizdan xafa bo'lib, orqangizdan gapirganman, u deganman, bu deganman. Rozi bo'ling aka, men noto'g'ri gapirgan ekanman, yoshlik qilgan ekanman. Agar siz o'sha paytda shunaqa pastupki qilmaganingizda men hozirgi mana shu kunlarga erishmagan bo'lardim. Shu sabab bo'ldi. Men o'zim ustimda ishlashimga, harakat qilishimga. Abdulaziz Karim haqiqatan, masalan, tomoshabinlar voqeani bilmasligi mumkin o'sha Abdulaziz Karim bilan asr guruhini solist bilan aytasiz-ku, Abdulaziz Karim. Ularga nima voqea? Yo'q, bu mavzuni aytish xohlamayman. Bu mavzuni ochish xohlamayman, yaxshisi. Endi Abdulaziz Karim bilan men talabalik paytlarimdan boshlab men yonlarida sozanda bo'lib yurganman. Boshlovchi bo'lib, to'yda ikkinchi hofizlik qilib yurganman. Shu 97-98 yillardan boshlab. Abdulaziz Karim sabab men juda ham ko'p insonlar bilan tanish bilish orttirdim. O'zimiz tilda aytganda ko'chani bolalari kim ekanligini tanish shu odam orqali tanidim-da, baribir shu odam sababli. Bir joyga to'yga kirdik, bir joyda xizmatga to'yga kirganimizda men endi u paytda talabalik paytim haligi Michael Jacksonning raqslarini yaxshi ko'radigan paytlarimda qurbon bo'laman degan shularni aytgan paytlarida hit edi o'sha paytda qurbon bo'laman shularsi. Qarasam kuyovni oshna og'aynlar chiqib o'ynayapti hammasida. Ha, yaxshi tansorlar, normal raqsga tushyapti. Men ham juda raqsga qiziqadigan paytim o'sha paytda. Qolaversa aktyorlik maktabida san'at institutida o'qiyman. Chiqib men ham haligilarga qo'shilib o'ynadim, raqsga tushdim-da, qurbon bo'laman degan ashulani naqoratiga har bitta qurbon bo'laman deganga pichoqni olib qurbon bo'ldim, o'zimni urib yoki arqonni olib o'zini osib qo'yib har xil qurbon bo'lib berdim deyman. Harakatlar bilan ko'rsatib berdim-da uni aktyorlik mahorati plastika bilan nimalar bilan. Bu tomoshabinga yoqdi. Bu to'yxonadagilarga yoqdi bu narsa. Bu qanaqadir yangilik bo'ldi, qanaqadir know-how bo'ldi-da. Wow, dedi. Keyin Abdulaziz Karimni qayerga bir rovga chaqiradigan bo'lishsa, kelib Abdulaziz Karim bitta shu qurbon bo'laman qo'shib qo'shib ham chaqirishardi-da. Bir kunda 20 talab joylarga kirib chiqadigan paytlari bo'lardi o'sha paytda. Tilim bilmas edi. Ani o'yinchisini ham birga olib kelsin deyishdi-da keyin. Men aytdim, "Oka, men o'yinchi emasman. Men aktyorman, oka. Bir marta o'sha kuni nima qildi? Yo'q, men endi bu ko'chani bolalari olib ketyapti. Olib borishim kerak dedi ukam, dedi, ko'cha dedi. Borish xolamasang kerak bo'lsa, olib borishadi dedi. Keyin uje qo'rquv bilan yurish boshlanyapti. Men unaqa joyda ishlamayman-da, unaqa bo'ladigan bo'lsa, men aytdim, "Yo'q, oka, men unda men qiziqchilik qilaman, men yaxshisi." Otamga o'xshab. Ya otangga o'xshab qiziqchilik qiladigan bo'lsang, men hozir qiziqchilikda unaqa yemayapti hozir. Mayli, Miravoy Benihil yoki palonchilarga o'xshagan bir qiziqchilik qilgin. Zo'r qiziqchilik qilib yorib qo'y, gap yo'q. Siz qo'lingdan kelmasa unaqa qiziqchilik, sen o'yinga o'zing oyog'ingga bolt turyapsan. Bu degan gaplar gapirildi. Mana endi bir ikkita qizishib gaplar gapirib yuborganman. Xullas munosabatlarimiz buzildi. Men bormayman dedim, shu bilan komandada yurmayman dedim. Sostavdan chiqib ketdim. Anchagacha keyin o'zim bu ko'p chaqirdilar keyin baribir. Yo, bormadim keyin baribir-da. O'zingga o'zing qilding san. O'zingni oyog'ingga o'zing bolta urding dedilar. Keyin aytdim, "Oka. O'zimda ham iste'dod borligini men sizga hali isbotlayman, hali ko'rasiz, vaqti keladi. Xudo xolisa. Men ham o'zim chiqa olaman. O'ynamasdan ham. Ha, o'ynamasdan ham, raqqoslik qilmasdan ham chiqa olaman, aka." dedim-da, shu bilan komandadan chiqib ketdim. Keyin o'zim astoydil o'zim ustimda ishlashni boshladim. Endi uni orasida yana boshqa bir ikkita gaplar bo'lgan. Ana o'sha gaplar haqiqiy sabab bo'lgan, misol uchun men qat'iy qaror qabul qilishimga. Uni aytishim shart emas. O'tgan ishlar salobat. Chunki men u paytdagi bo'lgan narsalar uchun uzr so'raganman. Abdulaziz aka, men misol uchun, "Sen ham mendan xafa bo'lmayapsan, men
Hozir men boshqa Abdulazizman, men bu paytda Abdulaziz Karimmasman dedilar. Bo'ldi, aka dedim, shu bilan hozircha do'stmiz munosabatlar. Ko'z bermasin. Yana bitta narsa, siz bilan intervyu tayinlashga bir aktrisa bilan Samandar akani chaqiribman deganimda bir gap aytdi. Xola, siz buni kesib tashlayman ham, agar bu joy yoqmasa. Bir aktrisa qizi aytishdi, men u qizni yaxshi tanimasdim. Rahmatli ham bo'lib ketibdi u aktrisa. Shu qizni dilini ol. Lekin intervyuda to'xtalib o'tgansiz adashmasam, ular ham shu savolni bergan, men ham. Shu qizni dilini og'ritgan, lekin uzr so'raganmikan, o'lib ketdi-ya shu qiz deshtidi. Nima qil shunchalik u qizni dilini og'ritgansiz? Yoki uylanmaganligingiz o'zi dil azorlik bo'lganmi u qizga? Bu kerakmi ki endi hozir bu mavzu? U paytda juda ham yosh bo'lganman. Hech narsani oxiri nima bo'lishini o'ylamasdan turib ish qilib yurardim. Kerak, mana javobingiz yoqyapti, kerak. Ha. O'ylamasdan ko'p ish qilardim-da, yoshlik yosh bola bo'lganman u paytda. U paytda deyarli aql ishlamagan, u paytda faqat nafsga quloq soladigan paytimiz bo'lgan biz. Yoshlik paytim bo'lgan u paytda. Keyin lekin baribir ko'nglim bor edi, yaxshi ko'rardim bu qizni. Endi u zamonaviy qiz edi-da, u zamonaviy kiyinardi. Zamonaviy dunyoqarashlari zamonaviy. Navoiy shahridan rus maktabda o'qigan, ruslashgan qiz edi-ancha. Onamga ko'rdim, endi men ko'ngil berib qo'ygandim, ko'nglim bor edi. Onamga ko'rsatdim keyin talabalik paytlarimizda. Onamga ma'qul kelmadi u qiz. Lekin baribir biz ajralishimiz juda qiyin bo'ldi baribir anchagacha undan keyin. Keyin borib baribir men juda ham asabiy bo'lib qoldim keyin. Nervni bo'lib qoldim. Keyin ko'p xullas ko'p urushardik, ko'p gap ortishib qolardik, ko'p urushib qolardik. Endi u ham xarakterli qiz edi, u ham qaytmas edi-da, o'ziga yarasha xarakteri bor edi-da bu qizga. Baribir xato qilsak, boshqa qilsak, baribir men uzr so'rardim, baribir kelib men kechirim so'rardim, men uzr so'rardim. Chunki men ko'p xafa qilardim-da. Va talabalik paytlarimizda oliygoh institutni bitirganimizdan keyin munosabatlarimiz hammamiz har tarafga, ikki tarafga ajralib ketdik baribir keyin. Ajralib ketganimizdan keyin u adashmasam keyin boshqa oila qurdi, boshqa turmushga chiqdi, boshqa oila qurdi. Shundan keyin ko'p joylarda uchrashib qolganimizda ham masalan konsertga yoki xizmatga, to'yga bir joyga betga borsam, sovidushi bo'lib kim bilandir u ishlayotgan bo'lardi shu paytda gapan. O'sha yerda ko'rib qolardim-da, ko'rdim mani darrov boshqa yerga chiqib ketardi, boshqa yerga bekin bo'lardi, mani ko'rgisi kelmas edi u. Shundan bilardim, demak mendan u qattiq xafa. Ha, menga Ali ham bir marta aytdiki, Ali bir joyda ko'rdim, sal boshqacharoq bo'lib qopti. Bir uzringni so'rab qo'ygin, shu qiz bilan bir gaplashib, bir orani ochib olgin degan. Buni kelishib olganman u bilan. U qiz bilan gaplashib olgansiz? Ha, u qiz bilan gaplashib olganman men hammasini buni. Lekin taqdir qanday bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Balkim bilasizmi, qanaqadir aybdor his qilaman o'zimni baribir. Shuni aytmoqchi edim, bu aybdorlik hissi o'tib ketish qiyin-da kimidir? Yo'q, men juda qiynaldim. Men u o'tganda men juda qiynaldim. Men hozirgacha namozlarimda alohida istig'forlar o'qib baribir unga men Alloh biladi, men hozirgi paytgacha misol uchun haqqiga duo qilaman baribir. Haqqiga duo qilaman. Yaxshi qiz edi. Yaxshi qiz edi. O'zining xarakteriga xos, xarakteri ega bo'lgan. Lekin yaxshi qiz edi. Chiroyli qiz edi. Aqlli qiz edi. Yozadigan she'rlari yig'latar edi odamni. Bir she'ri bor edi. Моей любви к тебе не существует, лишь только уважаю я тебя, Господь всегда и всем дружбу дарует. Давай дружить, но только не любя деген she'ri bo'lardi. She'rni zo'r yozardi haqiqatan. Kitob ko'p o'qirdi. Dunyo qarashi keng edi, zo'r edi dunyo qarashi. Sevsa arziydigan qiz edi. Har qancha sevsa arziydigan qiz edi. Lekin biz ikkalamiz ham o'zimizga yarasha xatolarimiz bo'ldi. O'shaning uchun lekin aksariyat ko'p xato menda bo'ldi deyman-da. Men juda ko'p baribir men
Qaysir ma'noda kurashishim kerak bo'lgan narsalar bor edi, lekin men kurashmadim. Shu narsalar uchun kurashmadim men. Qo'rqoqlik qildimmi yoki bo'lmasa, men uchun qo'rqoqlik qildim. Shu bo'ldi. Xatoim shu deb bilaman. Qarang, hozir o'sha sevgan qizingiz ham onangiz yoqtirmaganlar uchun va hozirgi bugungi sevgan ayolingiz ham onangiz xohlaganlari uchun uylangansiz. Onangiz uchun ko'p ish qilar ekansiz. Endi qarang, onani bunaqa sevish uchun bugungi kunda ona bola munosabati juda ham bir xunlik desa ham bo'ladi, bir xillarni kuzatibdi, onalarni bir hurmat qilish deganda ham o'g'illar onani hurmat qilish, onani aytganini qilish, onani aytgan yo'lidan yurishga uncha-muncha bolani egib bo'lish qiyin bo'yaptida. Onangiz xarakterlar qanaqa? Shu nechta o'g'ilsizlar, otasiz katta qilganlar? Bitta o'g'il, bitta qizmiz. Mana yosh bo'lgansizlar-da, ikkala o'g'illi oyoqqa turg'izgan ayollardan biriladi. Qanaqa xarakter egalar? Bugungi kunda onalarga nima deya olasiz? Onam birinchi o'rinda, endi onam bolalarni yo'lga solishdi-da. O'qituvchiliklari juda katta pedagog bo'lish kerak-da odam baribir. Onam til adabiyot o'qituvchisilar. Ona til adabiyotdan oliy toifali o'qituvchi bo'lib nafaqaga chiqqanlar. Undan avval esa Toshkent davlat san'at oliygohida teatral institutda o'qiganlar, musiqali drama fakultetini bitirganlar. Xudo rahmat qilsin, Rahmatilla Mirzayev, Karim akam, Karim Mirhodiyevlar bilan kursdosh bo'lishgan, ular birga o'qishgan. Shams Qamar opam, ular birga o'qishgan hammalari. Lekin dadam san'at sohasida ishlatmaganliklari uchun teatr sohasida biz Namanganda juda ham ayollarni san'at sohasida ishlashiga yaxshi qarashmasdi o'sha paytda ham. Hozirgacha ham baribir san'atkor ayollarga to'g'ri qaralmaydi. Va onam dadam xohlamaganliklari uchun onam yana 4 yil pedagogika institutida o'qib, til adabiyotdan dars berganlar. Tilchilar, ona til adabiyot o'qituvchilar. Tilchi bo'lganliklari uchun ular qo'l bilan urgandan ko'ra gap bilan urishni yaxshi biladilar. So'z bilan yaxshi uradilar. Keyin ya'ni keraklik so'zni ishlatishni biladilar onam. So'zni kuchi qanaqa, toshi qanaqa, harfda so'zni yaxshi biladilar. Keyin biz farzandlarimiz-ku onam har holda bizga har birimizni xarakterimizni biladilar-da. Misol uchun siz 3 ta farzandingiz bor. 3 ta farzandingizni qo'liga qog'oz bilan qalam berib yuborsangiz, chizmasdan turib qaysi biri nimani chizishini bilasiz-da, hozirdan aytib berasiz. Shunga o'xshash qatti bolani xarakterini yaxshi biladilar onam. Va bolaligimdan otam biz rosa bir yaxshi yeb ichib zo'r bekamiz ko'z yashab turgan paytimizda birdaniga avtokatastrofada o'tib qoldilar-da, olamdan o'tib qoldilar dadam. Dadam rahmatlini u paytda juda ham qayerga borsalar oshnog'ayni ulfatchilik do'stlari ko'p bo'lgan, mehmondorchilik juda ham ko'p bo'lgan dadamda. Do'stlari, tanishlari ko'p bo'lgan. Oilaga vaqt ajratardilar imkon qadar. Shu bo'sh vaqtlari bo'lsa, imkon qadar oilaga vaqt ajratishga harakat qilardilar. Lekin deyarli kam bo'lardi oilaga vaqt ajratish. Ishlari ko'p bo'lardi dadam. Teatr bor, teatrdan tashqari to'y bor, xalqning to'ylari bor, xizmatlar bor. Undan tashqari yana kinoga taklif qilishardi o'sha paytda Dzerjinskiyning roliga topshirgan edilar o'sha paytda. Proba topshirgan edilar. Olamdan o'tganlardan keyin kelgan. Biz tasdiqladik shu obrazni, Rustam Hamroqulov shu rolga qabul qilindi. Yo bo'ldi, uj aktyor o'tib qoldi deb keyin javob yozib o'rilgan o'sha paytda. O'sha paytdan boshlab onam bir o'zlari ham ayol, ham ona, ham ota bo'lib bizni tarbiya qilishga harakat qilganlar. Onam abetgacha ona til adabiyotdan dars berardilarda, abetdan keyin u yog'iga Toshkentda challari deydi, vodiyda rukshon deydi. Ayollar to'ylari. Borib ayollar to'yini o'tkazardilar keyin. Bolalarni boqish kerak-ku, biz 3 ta bolani boqish kerak-ku, bekam ko'z qilib, katta qilish kerak, kiyintirish kerak, boshqa qilish kerak. Xizmat o'tkazib kelib, keyin uyiga kelib, kiyimlarni almashtirib, choy-poylarni ichib, boshqa qilib bizga ovqat tayyorlardilar. Ovqat pishirib, bizni ovqatlantirib, ovqat tayyor qilgandan keyin o'quvchilar kelardi. U o'quvchilar bilan ichkarida repetitorlik qilardilar. Bolalar talabalarni maktabga, universitetga o'qishga kirishi uchun ona tili va adabiyotdan repetitorlik qilardilar ularga. Dars berardilar o'tirib. Tinmasdilar onam. Onam 24 soatdan balkim 6 soatida uxlasalar uxlardilar, lekin o'sha 6 soatini ham uxlamasdilar onam. Dadam o'tganlardan keyin 4 yil uxlolmaganlar onam. 4 yilgacha telba bo'lish darajasiga kelganlar. Onam juda ham stressni qattiq o'tkazganlar odam onam. Yaxshi ko'rgan insonlar bo'lgan-da. Ha, yaxshi ko'rib turmush qurishganda. Muhabbat bilan bular o'sha talaba maktab paytidan boshlab bir-birlarini bilib, tanib, keyin institutda tanishib, institutdan bir-birlarini sevishib, yaxshi ko'rishib, turmushga chiqib,
turmushga chiqishdan oldin institutni bitirib, dadam armiyaga ketganlardan keyin 2 yil dadam armiyadan kelishlarini kutib, armiyadan kelganlardan keyin to'ylari bo'lib, muhabbatdan tug'ilgan 3ta farzandmiz-da biz. Endi necha yoshda beva qolganlar? 36 yoshda. Juda yosh qolgan ekanlar. Erkak deyish o'ylamaganlar ham hatto. Yo'q. Siz ham o'ylamagansiz uzatishim kerak. Bizga aytishgan bu gaplarni, aytishgan, bizga Fozil Qorakam rahmat deyatganlarida akam borib onamdan oldilardan o'tganlar, onamga aytilgan shu gapni. Biz agar boshqa turmush qurmoqchi bo'lsangiz, bizga biz rozimiz deb aytib qo'yishingiz kerak deb biz aytganmiz. Akam aytganlar bu narsani. Endi men nimam yetmasdi bunaqa nimani aytishga. Onam aytganlar, rahmat bolam, umringiz uzoq bo'lsin bolam. Mani 3ta erim, mana shu 3ta bolam, shu 3ta erim mani. Bundan keyin boshqa erkak harom menga. Men sodiq o'taman erimga. Deb onam boshqa turmush qurmaganlar. Shundan bolalikdan men shu onamni har doim onam agar bir narsadan qiynalsak, boshqa bo'lsa, onam siqilib yo onam sog'inganlar paytlarida, yo boshqa bo'lganda yuraklarini yozish uchun uyimizda rubob bo'lardi, rubob chalib maqom ashuralar aytardilar shunda, klassik qo'shiqlarda aytardilar. Shunda doim yonlarida o'tirardim men. Har doim mana shu yig'lab qo'shiq aytgan paytlarida munojotlarni aytib o'tirardilar. Munojot Allohga haligi yolvorishdi, munojot qilish. Ha, yig'lab Xudoy taolodan so'rash. Munojot. O'sha ohangdagi qo'shiqlarni aytib o'tirgan paytlarida men doim yonlarida bo'lganman-da va o'sha bolalikdan menga o'sha mumtoz qo'shiqlar quyilib ketgan o'sha narsalar. Ashulachilikka, xonandalikka hozir bir xil aytadi, "Aka, men sizni estrada xonandasi deb bilardim. Klassik ashularni ham aytar ekansiz" deydi. Menda boshlanishi klassikadan bo'lgan. Menda musiqaga qiziqish boshlanishida klassikadan bo'lgan. Shunda onamni ko'rardim-da, qanaqa qiynalyaptilar, boshqa bo'lyapti. Haligi bitiruv kechamizga yangi ko'ylak kiyim tiktirish kerak, hammasini doshlar tiktiradi. Onamga, "Opa, oyligingiz chiqsa menga ham kiyim tiktirib berasiz-da, u bu tiktirib beraman dedim-ku men senga." Bir asabiylashib ketdilar, jahllar chiqib ketib qoldi, hadib kelib gapiraverganimga. Salga asabiylar nervus chiqib ketadigan bo'lib qolardilar-da ona. Shuni tushunardim menda, keyin nima qilsam bo'larkinki onamga yordamlashsam deb chiqib o'rtoqlarim bilan birga hunar o'rganishga harakat qilardim, sinfdoshlarim bilan birga. Ko'ynay voqeasi menga yoqdi. Yoqmasdi deb. Ha, ha. Deva yig'lab oldim o'sha jemper voqeasi. Xitoy jemper. Endi bolaligimizda juda ko'p o'rtoqlarim bilan, sinfdoshlarim bilan Bobur o'rtog'im bormi, boshqami? Mana Jobirxon degan o'rtog'im bor hozirgacha. Doim u sponsorim bo'lgan bolalikda. Haligi sinfdoshlarim bilan muzqaymoqqa, u yoq-yoqqa boradigan bo'lsang, marojni yeyishga menda turgan gapki pul bo'lmasdi. Qolgan o'rtoqlarimning hunari bor, o'shaning uchun ancha uncha pul bo'lardi. Hali Jobir o'rtog'im, "Yuraver, menda pul bor" dedi. "Yur, yur, ketdik" dedi. "Men bormayman, men boshqa ishim bor. Men darslarimni qilishim kerak" deb bahona qilardim. Voy-voy-voy. Ketdik, davay-davay, birga. Men ham dars qilaman, uyga borib birga keyin dars qilamiz deb olib ketardi lekin shu bolalar. Sinfdoshlarim qo'llab-quvvatlashi bilardi o'sha paytda. Men onam endi haligi kartoshkaga, piyozga, boshqaga deb ro'zg'orga deb bergan pullardan 10 tiyin qaytadimi yo qancha qaytsa, o'shalarni yig'ib yonimda olib yurardimki, o'g'il bola men yonimda pul tursin. Lekin o'sha pul ham yetsa bitta muzqaymoqqa yetadigan pulda, undan ortig'iga bir abet qilishga yoki boshqaga 4ta pirojka olsangiz yetmaydi u pul. Mana shunaqa bo'lgan qiyinchiligimiz. O'sha paytda aytardimki, "Parvardigor, shu maktabni bitiray, shu o'qishni bitirganimdan keyin borib o'qishga kirib ketay, Alloh shu Toshkentda shunaqangi yo'llarimni ochgin, shunaqangi omad berginki, onamni mana shu ko'rgan qiyinchiliklari boshqa shunaqa qiynalmasinlar onam." Va men bolaligimdan shunaqa ahd qilganmanki, mani haligi ertaga pulni riskopa yetib ketib, xotinni orqasiga kirib ketmaysizmi degan gap bo'ladi-ku. Onam dedim, 10ta xotin o'tursin siz oldingizda, nima deganingiz bu? Men unaqa bo'lmayman, unaqa o'l bo'lmayman, men Xudo xolisi onam sizga dedim-da. Onam men uchun birinchi o'rinda. Alloh ilohim umr yo'ldoshimni ham hammasini baxtimga sog' qilsin. Demak, bolalar ham onalarini qiynalayotganini ko'rish kerak ekan-da. Albatta, albatta, albatta. Qiyinchilik ko'rish kerak ekan. Ko'rish kerak onani. Keyin onam o'rgatardilar-da, "O'g'lim, mana ko'p aytaman-ku bu narsani. Masalan, bitta aravada, shu aravada 50 kilo tosh bor. Shuni bir kishi tortsa tortib keta oladimi yo 3 kishi tortsa oson, qaysi biri osonroq? 3 kishi tortganda osonmi, 1 kishi tortganda osonmi?" dedilar. Biz aytamiz, "3 kishi tortsa oson ona." Desek, "Shuni men bir o'zim tortyapman o'g'il bolalarim. O'zim bir o'zim tortyapman o'g'lim. Shuni sizlar menga bir yordamlashmasanglar, boshqa qilmasanglar,
foydalar tegmasa ham zararingla tegmay tursin menga o'g'lim dedilar. Zarar ko'rsatmanglar. Ko'chada to'polon qilib yo boshqa qilib birovni mashinasini sindirib qo'yib yo yiqilib etbetingni mayib qilib kelib boshqa qilib kelib. Jon bolam, o'zingga qaragin. Qattiq turganlar onam. Onam juda qattiq turganlar bizga. Zirillardik mana shu onang kelyapti desa tamam biz. Bola ota-onani mehrini ham qahrini ham bilish kerak ekanda. Babi endi men hozir sizda sezilmaydi-da erkak kishini tarbiyasi yo'ligi sizda sezilmaydi. Men shunga qoyil qoldim onangizga. Shuncha onangiz xarakterlarini bir aniq insonlik ko'rsatib beringki, bugungi kunda yosh onalar otasiz o'stirayotgan onalarga bir simvol bo'lsin degan maqsadda. Aynan sani gapingiz yo'q Samandar aka. Erkakning urug'i onadan olinar ekan. Onalar boshqacha yaxshi ko'rar ekan o'g'lini. Ha, xuddi shunda. Bunga juda ham asoslar ko'p, bunga kitoblar ko'p. Bunga har qanday olimlarda ham juda ham ko'p. Haqiqatan shunaqa bo'lar ekan-da. Erkakni erkak qilib tarbiyalash ayolning qo'lida-da, rostdan ham. Bizni hozirgi paytdagi erishgan hamma narsamizni onamni duolari bilan, onamni tarbiyalari bilan, onamni yo'l-yo'riq ko'rsatishlari bilan hammasi. Masalan, bir xil paytda aytardilar-ki, va deb yosh bolasi birovni vangillab yig'laversa-chi, onam aytardilar-ki, mana tars-tars somaydimi mana shu bolasini dedilar-da. Çünkü bola ona ha, bolası da endi erkakligimni ko'taryapti deb haddan oshaverardi-da bolaga bolalarda. Onam yoqtirmasdilar uni qani. Tarsilatib yubordilar shu paytda bor-ku, yig'ishtirib ol o'zingni dedi. Oy dedi. O'zing bo'ldi, o'zim yig'ib olardim dedi. Bo'ldi, jim, tamam. Kelishdinga? Ha, mana shu o'rtoq bilan gaplashgandek gaplashilardi-da. Bu nuqtani joyida qo'yishi bilardilar doimda. Doim men onamni mana bunaqa ayollar deb xarakterlarini gapirib bera olmayman men uni. Uni bizni onu aytib berib bo'lmaydi deb bu narsani buni his qilish kerak buni faqat onam o'zlar bilan bir suhbatlashish kerak yoki suhbatlashish kerak ekan onangizlar bilan onam shunaqa odamlar onam o'zlari ham juda ham qiyinchilikda o'sganlarda keyin onam ham ko'p farzand bo'lishgan ko'p bola bo'lishgan dadalari opodadan Mamadali Qo'rboshi deyshgan opodadami dutor yasaydigan usta bo'lganlar-da onam eng qizlarining ichida eng mehriboni mana shu onam bo'lgan ekanlar-da adalariga. Oyoqlarini bosib qo'yib, haliga kesala kiyimlarini yuvib boshqa qilib bozordan kesib qilib. Ke onam, onam, onam deb dodamni onalarga o'xshir ekanlar-da mana onam. Bu onshanchi onamdir ekanlar. Mana onamga o'xshaydi bu deb onam, onam deb erkalatar ekanlar. Sen hali Toshkentlarda mashinalardan tushmay yurasan hali sen. Toshkentlarda yashaysan hali sen deb gapirar ekanlar-da. Qarang, o'sha paytlarda-da. Onam dadalarini duolarini olganlar-da. Ko'ryapsizmi? Onam dadalarini duolarini olganlar. Men onamni duolarini olaman, olishga harakat qilaman doim. Shunaqa-da, qiz bola otaga mehribon bo'ladi-yu, haligi otasini rashk qiladi, kichkina qizcha ham baribir, xolisim, xolamisim baribir. Shunaqa bir ilohiy bog'liqlik bor ekan-da shunaqa narsa. O'shaning uchun ota-ona bola tarbiyali bo'lish uchun obязательно ularni ham meni otamni singari otasi o'lib onasi bitta o'zi qolib yetimlikda qiynali shart emas buni ko'rishinglar. Ota-ona hayotlik bor paytida uni qadriga yetish kerak. Borlik paytida biz bebaho la'nat bo'lsin kim kimga kim hayotlik paytida ota-onasi paytligida uni duosini olib jannatga kirmamasa degan ekan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda. Shunga quloq solishimiz kerak mana shu hadislarga-da. Ota-onalarimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Samandar aka, sizni nima ranjitadi? Nohaqlik boya aytdingiz yana. Oilada deyildi, oila haqida ko'rsatuvimiz, oila, oilada. Nima ranjitadi? Dilozorlik ranjitadi. Hukmronlik hissi yoqmaydi menga. Birovning ustidan hukmronlik qilishga harakat qiladi-ku. Bu bolalikdan ekan, nimdir qarasa hozir onangizlar shunaqa bo'lganlar-da har doim sizlarga. O'shanmikan? Yo'q, emas. Boshqa narsa. Boshqa narsa. Ha, u boshqa narsa. Dilozorligi yomon ko'raman, keyin insonni bildirgan fikrini har bitta odam bu hayotda yashashga, o'zini nimadir qaysidir narsaga nisbatan o'zini fikr mulohazasini bildira olishga haqqi bor. Har qanday odamni. Sizni o'g'lingiz bir joyda intervyu bersa, nimaga bunaqa demading? Mana bu joyda noto'g'ri gapiribsan. Buni mana bunaqa deyishing kerak, mana bunaqa deyishing kerak edi demang-da. Bu sizni fikringiz, bu sizni dunyoqarashingiz. Bola o'zi erkin his fikr qila olmay qoladi keyin. Bola bitta narsaga yechim topishda onam qanday qarar ekan bunga? Yo palon akam qanday qarar ekan bunga?
o'zini erkin fikri bo'lmaydi-da. Siz doimiy uni erkin bildiradigan fikriga siz uni doim nima qilib turursiz, haligi nima deydi? Tejab turib nima qilib turursiz, deb tergab turaveradigan bo'lsa, bunaqa kerak emas. Tergash kerak emas, bola o'zi erkin o'sa olishini bilish kerak. Odamiga yetdingiz lekin, men katta o'g'limga shunaqa qattiq qo'laman juda. Unaqa bo'lish kerak emas, haddan ziyod qattiq qo'lam bo'lish kerak emas. Bolani qo'y berish kerak o'ziga ozgina. Insonni o'zini ham mustahkam bir narsa qila olishiga imkon berish kerak unga. Ozgina ishonish ham kerak, ozgina ishonch bildirib, asal tavakkal qilish kerak. Lekin biz onalar shunaqamiz-da, himoyalashga harakat qilamiz-da. Ona qalbi bezovtadan iborat deydi-yu, ona doim bezovta bo'laveradi, yo bezovta bo'lish kerak emas. U erkak, erkak kishi, erkak kishiga Xudoy taolo o'zi qo'llaydi erkakni har doim har qanaqa joyda. Mana shu 96-yilda shu Ikaros avtobus yurardi o'sha paytda Namangandan Toshkentga. Kelganimda o'shanda onamdan pul olib kelganman, yo'l kiraga pul olganman-da, shundan keyin boshqa onamdan pul olmaganman. Chunki men o'sha maktabda yurgan paytimda yurib onamni qiynalayotganlarini ko'rib, "Ey Alloh" deb Xudodan shunaqa so'ragan edim, deb shunaqa berginki, shu pertdan shetdan ketib o'qishga o'sha yerda men o'zim topib, o'zim eplab ketdik har tomonlama deb niyat qilgandim, deb Parvardigor kelishim bilan yo'limni ochganman Xudoy taolo. O'sha yer o'zidayoq. Xudoyim haqiqatdan niyat va reja, keyin reja juda katta narsa-da. Reja bilan haligi reja bilan choponlarini, tangalarini mundo shun bola tikib qo'yayotgan paytda tejaloning ishi bejalo dedik. U ham tejamkorlik qilyapti, ham reja qilyapti. Ertaga bu pulni ishlataman baribir boshqa joyda deb. Choponni tikyapti-da bu. Reja qilingan ish albatta amalga oshadi-da. Reja qilishni bilish kerak avvalambor. Bolangiz ham o'zgarsa rejasi bo'ladi. Qandaydir reja qiladi baribir-da. Yosh bolani g'ami yo'q deb o'ylaymiz. Ertaga maktabga darsini qilmay borsa o'qituvchisidan gap eshitadi. O'sha shuni g'ami, o'sha o'zini miyasiga, o'zini dunyoqarashiga yarasha g'ami-da bu ham uni-da. Tushunyapsizmi? U albatta sizni boshingizdagi g'am uni boshiga tushadi emas. Lekin o'sha o'zini yoshidagi bo'layotgan muammoga qarab turib yechim topishga harakat qilyaptimi? Qo'y bering, harakat qilsin ozgina, izlansin ozgina. Sal yechimlarini topishga harakat qilsin. Qachondir aqli yetmasa keyin kelib so'rasin sizdan. Boshqa qilsin-da, lekin o'zi harakat qilsin o'zi. O'zi borsin shunga. Yapon samuraylarida bola tug'ilishi bilan suvga tashlab yuborishar ekan-da u. Tug'ilgan bolani suvga tashlab yuborar ekan samuraylarning tadbiri nima anaqasida. I bola harakat qilar ekan, haligi suvdan chiqishga harakat qilar ekan-da. Prosta tashlab qo'ymaydi ular. Suvda odam turadi albatta. Lekin bolani shu chaqaloqlik paytdan o'zi har narsaga kurashishi uchun, yashash uchun, o'zi kurashishi uchun immunitet hosil bo'lishi uchun shuni bolada shakllantirilar ekan-da o'sha paytdan boshlab. Bolaga doim nima qilinadigan bo'lsa qo'rqoqlik, qo'rqmaslik kerak hech narsada. Haligi burga to'g'risida bo'yibdi gapni gapirdim-u, lekin chala qoldi-yu. Aytdim-ku, haligi bankaga burgalarni solishar ekan-da, buni eshitgan bo'lsangiz kerak. Burgalarni solishar ekan-da, krishkasini yoqib qo'yishar ekan qopqog'ini. Burga bilasiz yomon sakraydi u. Chingitganda ko'zdan g'oyib bo'ladi-da, u 2 metrdan yuqori uchib ketadi уже. Energiyasi jismiga nisbatan energiyasi kattada uni. Bankani yo 3 kun burga haligi joydan sakrab chiqaman deb harakat qilaverar ekan, harakat qilaverar ekan, chiqa olmadi 3 kun. Oxiri charchar ekan-da, sakramay qo'yar ekan. 3 kundan keyin qapqog'ini olib qo'yishar ekan. 3 kun dam olgan burgalar 3 kundan keyin o'sha qapqoq darajasigacha sakrar ekan-da, undan u yoqqa sakramay qaytib tushar ekan. Qapqoq yo'q. Chunki ularni ong ostida o'sha yerda qopqoq bor va undan u yog'iga sakra olmayman degan ong ostida blok paydo bo'lar ekan-da va u sakra olmas ekan. Vaqtlar o'tib o'sha burgalardan tug'ilgan farzandlar ham o'sha balandlikgacha sakrar ekan, undan u yog'iga sakramas ekan. Bu genetikki o'tar ekan. Qo'rqoqlik, siz qo'rqsangiz bir narsadan o'zingiz erkin haligi mustaqil bir fikr yuritib, o'zingiz mustaqil bir harakat qilishga doim qo'rquvda bo'ladigan bo'lsangiz, esingizdan chiqarmang, bu sizni genetikki farzandingizga ham o'tadi. Siz bilim o'rganishga, kitob o'qishga, keng tafakkurli bo'lishga harakat qilyapsizmi? Demak, siz nafaqat o'zingiz, sizdan keyingi avlod uchun ham bu narsani yaratib beryapsiz. Sizdan keyingi avlodning ziyoli bo'lishida va ularni har qomonlama e'tiqodli bo'lishida siz xizmat qilyapsiz. Balki bolangni tarbiyalashda sen o'zingni tarbiyala, bolang baribir o'zingga o'xshaydi deydi-ku. Shunga o'xshagan narsa-da. Hozir ko'p infaktorni ko'p kuzataman-da, ko'p ko'raman, aqlli odamlar bilan ko'p intervyular, ko'p suhbatlar bo'ladi, kuzatib o'tiraman-da. Bir odam aytayapti. Uyingizda siz doim telefon titkilab yurganingiz uchun deydi. Bolangiz ham shu qiziq narsa bo'lsa kerak deydi, telefonga yopishadi-da u deydi. Agar siz kitob titkilasangiz doim deydi. Qo'lingizda doim, ota-onasining qo'lida doim kitob ko'rsa, bola kitobga intiladi deyapti-da. O'shaning uchun, voy bu bolalar
Namçı telefon yap şurada bu deyişten aldın. Kimden organdı o bunu? Şunu güzel çıkarayım diyeyim ben de. Bundan uzaklanışan bir şey de. Adam yol değişim bir şey dedi ki bunu. Bu ya, yakşı. Bunu her bir tane arsana. Bilesin tok bile avukat pişiriş mümkün. Tok bile adam öldürüş mümkün. Her gün faydalanan çizgi harapti. Muntazam hayattaki bir lamçı narsa telefon bu kaladırken bu yaxshi bo'lmaydi de. Samandar aka, uni joningiz ayolingiz o'zlar yaxshi ko'rib, xohlab, qarab olib berganlar. O'zi hisobgan bo'lsangiz ham to'g'rimi? To'g'ri? Hamma nimagadir bugun yindirugacha onangiz topgan qizga uylangansiz deb o'ylayapman. Hozir mundoq qarasa, o'zingiz topgan ekansiz tanishlaringiz orqali. Onam topgan qiz aynan bu qiz. Ha, onangiz topganlar. Yo, do'stimizni ham qizi ko'rgan deb aytishgan deganingizga. U qizni oldin onamga ko'rsatishgan-da. Ha, ular rozililarni olib sizga ko'rsatishgan. Ona onamga ko'rsatishgandan keyin onam aytganlar, men bilmadim. Bu qiz qani o'z rasmini o'zi ko'rish kerak. O'z bab yashaydigan o'zi. Deganlar uchun keyin o'zim ko'rsatishgan rasmini. Aha, xolab olib berganlar. Necha yildan beri birga yashashadi? Alhamdulillah, xudo xolasa 2007 yil bo'ladigan bo'lsa, mana 14 yil to'ladi. Hech konfliktli bo'lganmi? Bavr bo'ladi-ku. O'zim olib berganman deb qaynanalar jim o'tirmaydi. Bizlar o'zbek qaynanalar. Ha, onam o'tkirgina, o'qituvchi onamiz. U vaziyatdan qanaqa chiqib ketasiz? Joyiga tushadi baribir hammasi. Ozgina jahldorlik bo'ladi, achchiq tirsiq bo'ladi, boshqa bo'ladi. Lekin darhol baribir vaziyatni yumshatamiz. Onam yaxshi psixologlar-da, baribir. Onam o'zlari yumshatadilar vaziyatni. Lekin boshida bo'lardi, boshida chunki men juda butun umr yashab turib insonning yerini, erizi xarakteri qanaqaligini bilmasligingiz mumkin-da. Butun umr birga yashab turibdi. A tem bo'lsa bizda san'atkor odamda xotinki hozir u ancha moslashgan, u tushungan, tushunadi hozir misol uchun. Muxlis qizlar xat yozsa yoki boshqa bo'lsa, rashk degan narsa ko'proq sabab bo'ladi-da, ko'p. Bir xil paytlarda misol uchun savol yozganlarga o'zimiz ham javob yozamiz yoki misol uchun flirtli savol berganlarga flirt bilan javob beradi odatlanamiz bo'lar-da. Uni ayol kishi darrov his qiladi uni. Ye deydi, men bunga qolib gap yo'q, muxlisiz tushunaman. O'shunaqa paytlarda qilgan xatolarimiz uchun bo'lgan jahl urushib ketib qolib boshqa bo'lgandan keyin aytdim. Yo, bo'ldi, buni yig'ishtirmasa bo'lmaydi buni qishlarni. Ona ham jabr chekyapti. Ha, hammaga. Hammaning kayfiyati buziladi bundan. Rashk, endi yer berish jon ber bo'q. Baribir ko'rsatuvimizdan nomi ham yer berman jon ber bo'q. Bu ko'rsatuv nomi. Yo'q, shunaqa nomi. Bilib gapirdingsan. Bilib gapirdingiz. O'shaning uchun. Erlan berish olsam. Rashk, endi yo, bizda unaqa janjal, unaqa holat bo'ladigan bo'lsa tez bartaraf qilinadi u narsa. O'zingiz kechirim so'rayotgansiz, kerak bo'lsa. Men kechirim so'rayman, ha. Ko'proq demak, kechirim so'rayotgansiz, ko'proq sizga yozishadi, keyin menga hech kim yozmaydi-ku. Ha, men ko'proq. Endi bir xil paytda yoshlik qilib sal arzimagan narsalarga ham rashk qilib qolishi mumkin-da, unaqa paytlarda ham. Arzimagan narsa bo'lmaydi-da. Endi bilasizmi, bir xil narsalar bor. Masalan, shunaqa narsalar borki, oramizda 11 yosh farq bo'lganligi uchun u boshqacha qabul qiladi-da. Masalan, birinchi institutga ayolim 9 yil uyda o'tirdi, turmushga chiqqandan keyin 9 yil uyda o'tirdi. Men o'sha paytda agar o'qishga kirgizgan bo'lganimizda, masalan, balkim bu ko'proq narsani o'rgangan bo'lardi. Lekin men aytdimki, yo, menga ayolim ishlashi yoki qayerdadir o'qishi uyda bo'lsin, chunki onam 70 ga borib qoldilar onam. Onam oldilarda tursin bu doim. Onam bitta o'zlari uyda bo'lmasinlarda, yonlarida bo'lsin doim deb. Ki qarasam, bu uyda o'tiraversa ayol kishi tur devorlichni yeb qo'yadi, nima bilandir shug'ullanish kerak-da. Yo, hunar o'rganish kerak, yo, nimadir qilish kerak. Chalg'ish kerak. Chalg'ish kerak nimadandir-da. Balki chalg'isa nimadir bo'lar deb o'qishga kirdi. Hozir fransuz filologiyasida 3-chi kurs talabasi hozirgi paytda tajguda o'qiydi. Mana o'qishga kirib olasan, hali endi hali o'qishga kirmasdan oldin aytdimki, 1-chi kursga kirsang, hali oliy ma'lumot deb qo'ysang, vabshe fikrlashing boshqacha bo'ladi, dunyo qarashing desam, xafa bo'lib qoldi u menga. Ha, desam, nima men tupoymanmi, men shunaqa anaqa deb o'ylayapsiz mana dedi. Men yo'q, men sen tupoysan demayapman. Sen o'qishni bitirgin, sen o'qishga kirgin-da. O'qigan, 1-chi, 2-chi, 3-chi kurslar bo'lgan. Keyin gaplashamiz, nima demoqchi bo'lganligimni shunda tushunasan sen. Prosta men aytmoqchimanki, oliy ma'lumotli bilan o'rta ma'lumotli odamni orasida yer bilan osmoncha farq bor-da. Bekorga oliy ma'lumotli yoki oliy goh deb bekorga aytilmaydi-da. Oliygohda odam umuman boshqa, u yerda haqiqiy metrlardan, haqiqiy dinozavrlardan dars olib chiqasiz. Haqiqiy o'z kasbini ustasi bo'lgan masterlardan dars olasiz u yerda. Ular nafaqat o'zlarini fan nuqtai nazaridan, balki hayotiy tajribasi bilan ham bo'lishadi siz bilan birgalikda. Domlalarimiz dars o'tayotgan paytda, Tohir aka Ismoil, mana Toyir Islomov domlamiz misol uchun dars o'tayotgan paytlarda
sabr ko'p narsaga olib boradi. Bekorga aytilmagan vatavasov bil haqqi vatavasov bil sabr deb o'tib ketardilar-da gapiribdi. Men uqdirdim domlani surat surani oyatni ishlatishlarini. Men aytardim, domla rus adabiyotidan dars beradigan inson. Demek mamlaka İslam demeden hem domlalarımız hamasi hem ateist mesekken demek domlalarımız. Yok ki demek hamasi hem kudacı yokken kudamı bilirken hamasi. Çünkü domlalarımız içi de ateistlere hem bolardı diye upayette. Sayıs payette ateizm bana kastı olsun domlalarımız hem bolardı ustazlarımız orası da hamdi. Katı nezardı. Mahçı ben ki domlalar adli geplerin orası da bir tekte replikasını ozı bir tek kitap karziydiğen replika bolardı diye. Biz onu tahlil kısak cüde koptar sana organ erdik şuna. Oşan gayet hemen ki ali malumatli adam boshqacha bo'ladi de baribir. Oliy ma'lumotli odam, afsuski hozirgi paytda oliy ma'lumotlilarning hammasi ham hammasini ham aqlli deb bo'lmayapti. Domlaga bog'liq de baribir. Endi baribir inson oliygohda o'qigan odam ajralish kerak, farqli bo'lish kerak. Mana shu narsani gapirganimdan keyin mana hozir uji fikrlashlari boshqacha. Hozir bitta narsalarga menga nima deysam, bu do'stga fikr qaratsam, bu mamlaka xo'jayin mana aqlim yetmay qolgan narsalarga u yo'l ochib beradi ko'p narsalarga de. Mana buni mundoq qilsangiz bo'lar ekan. Mana buni mundoq Yetti uxlab hayolimga kelmagan mana narsa shoyir. Men aytaman, "Vau" deyman. Mana hayolimga kelmagan ekan. Qattan kelsan ekanlarga bu narsa. Turkiyada yuribmiz deymi, sochim. Istanbulda men aytdimki, "Ke, shu yerda rentga mashina olmaylik-da, o'zimiz lutsha avtobusda yurib o'rganaylik. Shaharni yaxshi o'rganamiz." Bo'ldi gap yo'q. Yaxshi, qanaqa qilib o'rgansak bo'lar ekan. U Google oladi-da, darrov, "Xo'p, turgan gostinsamizni uradi. O'sha yerdan qaysi joyga borishimiz kerak? Qaysi avtobusdan qatdan qanaqa peresatga beramiz? Screenshotlar qilib olib hammasini, ertadan bu yoqqa yurar ekanmiz, bu yerdan bu yer ketdi, yuring" deydi. Istanbul kartani olib bor. Hamma yorar, men aytaman, "Vau" deyman, "Sen qatdan bunaqa qilib qo'ydingmi men seni?" Qanaqa qilib sen bunaqa bo'lib qolding deb pasi ichida. Yo'q, bilasizmi, uni ichida anchadan beri har birta insonning ichida bitta geni uxlab yotadi-da. Bolalik paytda ota-onani Bir tane asamla bunda rasim falamaystır bilem, devalgem da çizemem de bir nesana. Mekir bilem çizmek için böyle değil, bana ters etip kolluğa uğramız biz onu, öy çizme bunu dediğimiz de. Bana özü mekir bilem bir nesana, en de ahtı gende siz onu urduyuz. Ağrıq bilem kayıttı bu narsa. Bana da şu narsa bloklanıp kararırken. Her kende bir tane nesana müstakkem, özü bir müstakil ne manadır başlayan payıda, o şu ağrıq isi geçişadı. Ve neticede o kameydi o şu işte. Çünkü yapsın mı? O şundan kaytarış gerek, şuna kılış gerek emez bolaga. O yürekten kıl yaptı. O bilmeydi ki o sizi yenge kıyken remont, falan milyon dolar, falan bin dolar gibi remont kıyken izi katan biladı bola. Yok ki kolizdeki telefon, falan bin dolar turuşunu katan biladı. Ola da unitaz ki taşıydı, bolu tamam. Şey, yok ki yerge atadı. O bola, o bola şunusu bilen bola. Bolanı ne çıkarıyor, bolanı kuantırış kereyi, bolanı gönlünü açıkarıyor, bolaga. Hala ki Turing sizni büyük ishlar kutmoqda. Balki Napoleon nima qilgan deydi. Nafaqat Napoleon bu dünyanın любой olimlarini olib qaraganingizda ham hammasini taqdirda shu narsa bor. Bolaga podshoga qaragandek qarab, keyin uje hali aqlini tanib olgandan keyin 5 yoshdan u yog'iga sekin-sekin "Это можно, это нельзя" qilib o'rgatish kerak, boshqa qilish kerak. Haqiqatan bola qahrini ham, mehrini ham bilish kerak baribir. Biz axir yaratgan zotni qahor sifatini ham G'afur Rahim sifatini ham, Rahman sifatini ham bilamiz biz. Lekin qahhor sifati qay darajada qahri qattiqlik bo'lsa, qanaqa darajada dahshat bo'ladi bu? Buni biz tasavvur qilamiz-ku buni. O'shaning uchun biz shundan qo'rqamiz, panoh so'raymiz-da, biz mashhur Rahim sifati bilan qaragin deymiz-da, Xudo taoloda. Xuddi shunaqa ota-ona ham bolani tarbiya qilayotgan paytda iloji boricha har tomonlama. Ja, voy voy voy, voy voy bo'lmaydi. U erkalanib ketadi-da endi u bola. "Mene vse mozhno" deydi-da, demaydi-da, hamma narsa mumkin ekan deb o'ylaydi-da. Demak, ayolga ham bolaga qaragandek qarayotgansiz-da. Hozir ayoldan gap savol ayol dedi, bolaga sekin boshqa yoqqa ketib qoldi-ku. Bolangiz deyayotgan deb 10 yosh ekan, 11 yosh. Ha, 11 yosh farqimiz bor. Bir xil paytda bolam, qo'zichog'im deb qo'yaman-da, bir xil paytda deysam. Bunday qarab qo'yadi, lekin baribir iloji yo'q. Buni baribir iloji yo'q yoshimizda qat'iy nazar oramizda 11 yosh farq bu bilinadi, men sezaman bu narsani baribir. Bir xil narsalar bor, aytaman-da, "Nimaga bunaqa dediz?" deydi. "Ey, qo'yaver" deyman. "Yo'q, ayting" deydi. "Nimaga?" deydi. "Men xohlamayman uje bu narsani aytishni. Yana tushuntirib, maydalla. Bilasizmi, baliga bitta onamga bitta o'sha so'zni aytsam, onam nima demoqchi bo'lganligini uje tushunadi bittada. Ayolimga aytaman, bu haqiqiy men oilamdagi haqiqiy do'stim, ayolim, onam, birinchi o'rinda onam. O'shaning uchun onamni doim birinchi o'ringa qo'yaman, doim. Alhamdulillah, menga shu ayolni shu umr yo'ldoshi kelishiga sababchi bo'lgan onam-ku. Bu mening onam, qanday qilib bu onamni hurmat qilmasam qanday bo'ladi?
To'g'ri. Samandarga endi bir jiddiy bir savol beraman, xafa qilmayman degan umiddaman, lekin hayotingizda bo'lganda, mana 14 yil turmush qurgan bo'lsangiz, 14 yil farzand bo'lmagan. Hech bir ajrashish xayolingizga kelganmi er-xotin yoki men boshqasiga uylanaman, yana farzandli bo'lishim kerak degan narsalar? Bo'lmasmi-da, unaqa gaplar bo'ladi albatta. Shu vaziyatdan qanaq chiqib ketasizlar? Sizning vaziyatingiz, mana siz bilan intervyu qilamasam, eng ko'p befarzandli yozishdi-da. Bizaga bir yo'l bersin, ko'rsatsin, qanaqa sabr qilyapti, qanaqa ayollar sabr qilyapti, qanaqa o'zlar sabr qilyapti. Men ajrashib ketdim deyapti. Kimdirlar bo'lib asrab olmoqchi bo'lsa, nima deydilar unga deyapti. Shunaqa desa savollar kelganda. Yo, endi men bu mana hayotimdagi bo'layotgan voqea. Bu degani qolganlar ham shunday qilish kerak degani emas albatta. Har kim o'zini hayoti uchun o'zi xo'jayin, o'zi nima qiladi. Lekin meni holatimda men ko'ngillikka bo'la olmayman. Ertaga misol uchun bu ayolimni yaxshi ko'raman. Bu ayolimni qo'yib yubormasdan turib ham ikkinchi xotin qiladigan bo'lsam, boshqa xotin qiladigan bo'lsam, u ham tug'masa nima bo'ladi keyin? Bu qo'rquv ham bor. U ham bor-da, keyin men bilasizmi, men o'sha boshida Xudodan shunaqa ayol so'raganman va Alloh bersa, shu ayolimdan farzand berishni xohlayman men. Xudo taolol, men sinayapti deyman. Men sabr qilaman, mayli umr qancha vaqt o'tgan taqdirda ham Xudo taolol baribir beradi-ku bir kun qachondir. Farzand beradi baribir. Keyin Alloh tanigan odamsiz-da, hech bola asrab olish o'yladingizmi? O'yladim albatta, buni ham o'yladim. Hali ham yo'q emas bunaqa fikr albatta. Bor, asrab olish. Asrab olingan farzand bilan ertaga o'zingiz farzandli bo'lganingizdan keyin ikkita farzand boshqa xonada yotish kerak bo'lar ekanda. Masalan, sizniki qiz asrab olgan bolangiz o'g'il. U nomahram boshqaning farzandida baribir u. Uni nimalari bor, yechimlari bor. Shayx hazratlarining kitoblarida yozilgan buni hammasi. O'sha tomonlarga ham e'tiborli bo'lish kerak edi. Ikkinchi ayol qilish to'g'risida o'ylamayman ham daje. Chunki ikkita ayolni o'rtasida adolat qila olish kerak. Adolat qila olish bu faqat ularni moddiy tomonlama rag'batlantirish bilan kifoyalanmaydi. Bu yerda mehr berish bor. Mehrini ikkita odamga berib, ikkita odamni qanday sevish mumkin? Men shuni hayron qolaman. Bo'lar ekan, o'ylayman deyman. Bilmayman, balki sevish mumkindir balkim, lekin menda bilmadim. Men sevib olganlarni eshitganmisiz? Men do'stlaringiz, birodarlar orasida bormi? Ikkita ayoli borlarini eshitganman, bor ular. Ikkalasini baribir sevib oladimi? Yo'q. Ikkitasini bor. Fozil qaraqam rahmatli aytadilar. Anu yuqori domlani shunaqa bo'pti-yu, shu ikkinchi xotiniga bo'lganimda ikkalamizni ham baravar chiqarasiz bo'pti deb, ikkalasini ham baravar chiqarib, ikkalasini har tomonlama bir xil qilib adolat qilib. Keyin shu gapni gapirib beradi. Eshitgansiz-a? Ko'pchilik eshitgan ekan-ku, baribir ana Nargiz xotiningiz baribir yangi eshikdan chiqadi-da deydi. Tushunyapsizmi shunaqa-da? Ayol kishini ayol kishi teshik qilib qo'yib, keyin o'ylarkan-da. Shunaqamiz. Hissiyotlar boshqaradi-da, ayol kishini ko'proq hissiyot boshqaradi-da. Shunda bo'lgandan keyin biz sizlarni to'g'rilashga urib chertib yo boshqa qilib tarbiyalash yo'q, moslashishga harakat qilish kerak shu ayolga. O'shani siz bilan bir-birini to'ldiradi-da. Erkak bilan ayol shunisi bilan bir-birini to'ldiradi-da. Moslash kerak deyman. Bu degani matriarxat degani emas. Yo'q, hech ham. Bu degani hokimiyatni ayollarning qo'liga berib qo'yish kerak degani emas. Hokimiyatni erkak kishi deb bo'lsin, hokimiyat deb qo'ying. Erkak kishi baribir, erkakda baraka boshqa narsada baribir. Lekin ayolni ham odam o'rnida ko'rmaslik bu yaxshi emas. Men inson, ayol ham, erkak ham bir-biri uchun zarur, ikkalasi ham bir-biri uchun kerak bo'lganligi uchun Xudo taolo yaratdi momo havoni. Odam ato necha yuz yil yurib zerikkanlaridan keyin yaratdi buni axir. Bir-birini to'ldirish uchun-da. Shu ikkalasi bir-biriga sabab bo'ladi baribir haligi. Hamma yaxshiliklarga, hamma narsalarga. Sabr qilamiz, alhamdulillah, shukr qilamiz, sabr qilamiz. Harakat qilaveraylik-chi. Harakat qilaveraylik. Xudo xolisi, albatta Allohning yo'lida bir boshqa farzand saqlab olish ham yoki bo'lmasa boshqa tomonlama shunaqangi bir farzandlarni, ota-onasini, boquvchisini yo'qotganlarga mehr muruvvat ko'rsatish, bu tomonlaridan iloji boricha Xudo xolisa qilayotganimiz buni o'ziga ayon, qay darajada qilyapmiz buni, qay darajada yo'q. Xudoni o'ziga ayon, xohlaymanki shu sabr qilib, Xudo xolisa sabr bilan Alloh bersa, qancha yil o'tganda ham. Alloh bermagan bo'lsa ham, farzandni taqdirimga yozmagan bo'lsa ham, men Allohga shukr qilaman. Xudo taoloni qat'iy nazar, inson taqdirga tan berib yashash kerak. Taqdirga tan berib yashash kerak. Lekin noumid faqat shaytonda, bandasi borki umid qilish kerakda, harakat qilaverish kerak baribir. 25 yilda farzandli bo'lgan odamlar bor, bizniki nima 14 yil. Sekin gapi. Necha yilda? Yoki bo'lmasa Zakariyo alayhissalomni misol uchun qaragan paytlarida, misol uchun o'sha paytlarida Alloh farzand beradi deganda suyaklarim murt bo'lib qoldi, mani qarib qoldim-man.
bu yaşımda qanday farzand bo'lishi mumkin menda? Sizni yo'qdan bor qilgan Alloh uchun siz yoshingizda farzand berish qiyinchilik tug'diradi deb o'ylaysizmi deyshadi-ku. O'sha paytda Robbi la tazarni fardan va anta hayrul varisin degan bir oyat tushgan ekan-da. Ana shu oyatlarni yodlab, suralarni yodlab, keyinchi doim amal qilishga harakat qilamiz-da. Odamni o'zi ham sababchi bo'lar ekan qaysi tomonlama. Bola hadi boya gapirib o'tdim bu to'g'risida. Hadi dori beravermasdan. Bolaligimda men ko'p kasal bo'lardim-da. Juda ham ko'p kasal bo'lganman. Ko'p shamollash ko'p bo'lardi, keyin burnim ko'p qonab ketardi menda. Ko'p burnim qonab ketardi. Ko'p muntazam hojira xolam bo'lardilar meni. Hojira xolam ko'p banitsada olib yotardilar. Dori olaverib, ukol olaverib, boshqa qilaverib. Organizmdagi immunitet o'zi kurashmay qo'ygandi, o'zi kurashmay qo'yar ekan-da. Doriga yondashib qolar ekan-da. Immunitet borib pasaygan sari bu xolizm xolamisim baribir erkaklik urug'iga ham, boshqa narsalarga ham hammasiga ta'sir qilar ekan-da bu narsa baribir. Biz e'tibor bermaymiz uni. Ayanlarman yuribman-ku. Sal maza qochib qolsa bitta yotib kapinsa olamiz-da, keyin ketaveramiz. O'sha doimiy doriga muhtoj bo'lib qolish odamni inson jismoniy harakat qilish kerak ekan doim. Bilasizmi, bir xil odamlar bor, aqliy mehnat qiladigan odamlar jismoniy mehnat qiladigan odamlardan ko'ra ko'proq energiya sarflaydi-da. Kitobni ochib o'qib o'tirsangiz, 2 soat kitob ochib o'qib o'tirsangiz, tez qorningiz ochib qoladi. Jismoniy harakat qilmaysiz, lekin kitob o'qib o'tiring. Chunki miya fikrlayapti-da, tasavvurlarda borib kelyapsiz qancha kilometrlarga. Yuryapsiz, hamma harakat bo'lyapti-da, baribir. Shundan qorin ochaveradi-da. Odamni tanasi harakatga muhtoj bo'lgandek, ruh ham ruhiy ozuqaga muhtojdek. Buni ikkalasini baravar mutanosiblikda olib yurish kerak. Hayotni, ya'ni Ixtiyor Do'smetovda qadamba qadam nimasida shaxsiy rivojlanish kursida o'qidim-da bir oyligida-da, onlayn o'qishida. Shunda 4 jabha bor-da, hayotdagi eng inson e'tibor qilish kerak bo'lgan 4 jabha bor-da. Birinchisi moliya, ikkinchisi sog'liq va energiya. Shaxsiy rivojlanish, xullas esimdan chiqdi, men uzr so'rayman buning uchun. Mana shu 4 muhim bo'lgan narsa bor. Sog'liq, pul topishingiz, boshqasi, hammasi sog'liqqa bog'liq. Demak, sog'liq yaxshi bo'lish kerak. Moliya, pul ishlatayotganingizda pulda tejamkorlikni bilib, sizga kerakli narsalarga xarajat qilish kerak. Keraksiz narsalarga ham xarajat qilib qo'yaveramiz-da biz. Nomniki tomonlari bor ekan. Shu tomonlarga e'tibor beradigan bo'lsak, biz har tomonlama kamroq kasal bo'lamiz har holda. Doriga muhtojligimiz bo'lmaydi. Yoshligingizda immunitet pasilligingiz nimadan bo'lgan u? Ko'p shamollaganman. Men bolaligimdan yaqingacha ham mana masi antibiotik ham ko'p olgan ekanman. 10 yil oldingacha ko'p olganman. O'sha yomonda. Menda antibiotik juda ko'p bo'lganda, oyoqlarim qaqshirdi. Nimadan bunaqa qaqshayapti ekan voy, oyog'im duradim-da. Devorlarni tepkim kelardi, daraxt tepkim kelardi. Tepsam maza qilardim oyog'imda, oyoq qaqshaydi. Nimaga bunaqa? Revmatizmmikin deb borib ko'rsatdim doktorga. Yo'q, revmatizm chiqmadi, boshqa bo'lmadi hammasi. Immunitet menda past bo'lganligidan ekan-da. Immunitet past bo'lganligidan keyin yaxshi normalni ovqatlanilmagan juda anginam salga shamollab qolib ishib ketardi anginamda. Sal sovuq ichib qo'ysam tomog'im ishib ketardi-da. Keyin obязательно glandaga ukol olaman. Glandaga olganimdan keyin pusayib bir 2 kun 3 kunda qaytib ketardi-da. Bizda san'atkorlar juda ko'pchiligida uyqu afsuski qiyin bo'ladi-da. Eng katta dushman mana shu narsa, o'rtoqlar uyquni joyiga tushirish kerak. Iloji yo'q uyquni bir kun uxlolmaysiz, 2 kun uxlab, 3-chi kun uxlaysiz baribir. Snatvorni bilan emas, iloji boricha uyqu dorisisiz shunda uxlashga harakat qilish kerak. Sut, elementar oddiy sutni olib, kechqurungi qaynatib turib, asal qo'shib turib sut bilan ichsa, u ham yaxshi uxlatadi. Uyqu mo'tadil bo'ladi. Yumshoq uxlaydi odam. Yaxshi uxlaysiz. Glubokiy bo'ladi tushlaringiz ham. Yaxshi uxlaydi odam. Ana shu uyqusizlik hamma narsaga olib boradi-da. Uyqusizlik sog'lig'ingizdan chiqaradi. Uyqu joyida bo'lmagandan keyin butun organizmni hammasini boshqarib turadigan general miya-ku. Miya yaxshi uxlamagandan keyin miyani oshqozonga, boshqa joyga e'tibor berish esdan chiqib qolishi mumkin-da. E'tibor beradi baribir, buni Alloh mukammal qilib yaratgan. Lekin siz o'zingiz sababchi bo'lasiz-da o'sha uyquga yaxshi to'ymaganligingiz uchun. Bo'ldi, nerv ketdimi? Hamma ish ham orqaga ketaveradi. Tushkunlikka tushishni boshlaysiz siz. Tasavvurlaringiz, o'ylaydigan o'ylaringiz faqat yomon narsalar bo'ladi. Pozitivdan ko'ra negativni ko'proq o'ylaydigan bo'lib qolasiz. Odam nimani o'ylasa o'shanga aylanadi. Fikrlar moddiy kuchga ega-ku baribir. Moddiylashadi. Samandarka, men har bitta bu yerga kelgan ayollarga shunaqa savol beraman. Bu bizning nozik joyimizda erdan pul olishcha qiyin deb bizga. Bir marta ayniqsa juda ko'p ayollar eri pul bermagandan keyin bir ishlashga tushib ketib, bir narsalar qilgan. Sizlarning uyda bu vaziyat qanaqa yechim topadi? Xotinim, kelinimiz, keliningiz o'zi biznes qilishni ham xohlaydi. Keningiz bo'lar ekan. Keningiz o'zi boshqa bizneslarga ham qiziqadi.
xohlaydi biznesni qilishni ham hozir. Demak, siz kam pul bergansiz, o'shancha o'zlarni biznes boshlagan. Yo'q, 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 undan emas gap. Men naborot xotinimga 100 so'm bergan kunim, kechqurun 1000 so'm bo'lib qaytadi menga u pul. Ya'ni xotinimga 100 ming bergan kunim kamida 3 million pul topaman. Hayron qolaman men. Ya tavba deyman. Endi topgan pulimni-ku men baribir qachon qayerga borsam, misol uchun pul olib kelsam, uni onamga beraman doim. Onam baribir keyin kelin siz bekitib qo'ying yoqqa deb, lekin cheriz onam o'tish kerak deb baribir hammasi doim. Onam baraka bo'ladi, unda ona bank asosiysi. Lekin ayolimga mana shu mehr ko'rsatib, misol kartasiga pul tushirib qo'yaman, undan tashqari qo'liga, "Ma, men senga eshik ochganinga, ma, choy damlamaganinga, tong choy damlaganinga, kiyimlarimni yuvganinga deb pul beraman. Pul bersam Allah baraka beradi menga g'oyibdan. Keyin muqaddas kitoblarda ham yozilgan, eri ayolingizga, ahli ayolingizga, oilangizga qilib bergan pulingiz ihson sifatida o'tar ekanda, bu eng zo'r qilingan ihson shu bo'lar ekanda. U sizni duo qiladi-ku. Men umr siz eringizga pul bersa, ha? Eringizga pul bersa, voy menga pul berdingiz, xursand bo'lganingizdan yana topib kelsin. Bugun menga buni berdi. Alloh unga tumanini bergan deb duo qilasiz eringizni. Bermasa o'sha gap, qarg'a emas. Yo'q, qarg'amaslik kerak. Yo'q, bermasa jahlimiz chiqadi. Xo'rligimiz keladi. Boshqa oladigan odamimizga o'ta endi. Endi berish kerak erkak kishi. Endi erkak kishi nima deydi sizga? Siz ko'chaga chiqmasang, boshqa pulni nima qilasan deydi? Gapirmay. Bugun uyda o'tirasan, nima qilasan? Keyin boshlayman, nimaga ishlatishim bunday? Ma'minga, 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 ma'minga. Shunaqa qilib 10 so'm pul ishlab olasan. Har holda pulingiz bo'lib tursa yaxshi-da. Albatta. Ular tinchlar-da. Ular kayfiyati. Yo'q, siz o'zingiz ham kayfiyatingiz yaxshi bo'ladi, baribir antda. O'sha bizaniki yaxshi, sizlarniki yaxshi deganida. Yaxshiligi, yaxshiligi. Ayolga berilgan pul chiqmaydi u, ishlatilmaydi-da, u yig'iladi u. Yig'iladi, bilasiz. Kapital. 100% kapital u. Voy operatorimga shuni aytvatdim. O'sha pulni yig'ishimni biladilar-da. O'shansi yaxshi berish kerak. Berish kerak. Berish kerak. Sizni qaysi xarakteringiz odamlarni asabiga tegadi? Bilmadim, menimcha samimiyligim balkim odamlarni asabiga tegsa kerak. Kecha Abdubosit bilan bo'lgan suhbatimizni bittasi bir odam ko'rib, bir ayol kishi yozyapti-da. Boshdan oxirgacha ko'rdim ko'rsatuvni, o'zi menga yoqmaydi-da, o'zini aqlli qilib ko'rsatishga harakat qilyapti samandar deb kommentda yozdilar-da. Yoqtirmasangiz nima qiladi? Nimaga ko'rdingiz oxirigacha? Boshdan oxirigacha nimaga ko'rdingiz yoqtirmasangiz suhbatimizni? Keyin aqlli ko'rsatish Alloh asrasin. Astag'firulloh. Siz boya birikta gaplarimda birikta maqtadingiz-da, misol uchun mana-da maqtaganda astag'firulloh deish kerak ekanda. Turklar astag'firulloh derganda, "E, nimaga astag'firulloh deyapti bu? Men buni naborot bundagi bor. Men e'tirof qilyapman-ku bu odamni. Bundagi bor xislatni gapiryapman-ku." Yo'q, astag'firulloh derkanki, shtobi kibrga berilib ketib qolmasligi uchun astag'firulloh derkanda doim. Shuning uchun astag'firulloh, Allohni o'zi asrasin bunaqangi bir mamalli yoki o'zini aqlli qilib ko'rsatishga. Kasallik bekitsang, istimasi oshkor qiladi, o'rtoqlar. Men qandoq bo'lsam shundayman. Men mani ustozlarim ko'p, men doim kuzatadigan, o'rganadigan odamlarim ko'p men ularni. Yuqorida ularni sharhlab ham o'tdim hattoki. Shayx hazratlarining kitoblarini o'qiyman. Rasul Qorakamimizni, Fozil Qorakamimizni ko'p o'qiyman. Yoki bo'lmasa Jaloliddin Rumiy hazratlarini ko'p o'qiyman. Amir Temur bobomiz qanaqangi vali inson bo'lgan. Amir Temurni ko'pchilik yaxshi bilishmaydi. O'zim ham bilmas ekanman Amir Temurni demoqchi edim. Mana hozir o'qib bilyapman qanaqa vali zot bo'lganligini bu odamni. Umuman kitob zo'rda, kitob yaxshi do'st. Bo'sh vaqtingiz bo'ldimi kitob o'qing. O'rtoqlar bu yog'iga men shunaqa his qilyapmanki, bilimli odam yashab keta oladi. Kun ko'ra oladi bilimli odam. 10 yil oldin menga shuni ustozim aytgandilar. Bu har doim bilim, intellekt doim modada bo'ladi. Har doim modada bo'ladi. Bilimli bo'lish. Biz paytlarimizda rus tilini bilmaslik uyat edi. Sayus paytda tug'ilganmiz-ku endi. Hozirgi paytda ingliz tilini bilmaslik uyat. Qancha ko'p til bilsangiz, shuncha ko'p xarakterga ega bo'lasiz. Ikkita til bilsangiz, siz ikkita odamsiz. Uchta til bilsangiz, uchta odamsiz. Shundoq ekan, o'rtoqlar bu yog'i bilimdonlar zamoni. Chiqyapti yoshlarimiz orasida ashula aytmasdan ham mashhur bo'lsa bo'ladi. Yoki kinoda o'ynamasdan ham mashhur bo'lsa bo'ladi. Buni bilim egalari ko'rsatyapti. Muhammad Ali Ishonqulov deymizmi? Yoki bo'lmasa Abdukarim Mirzayev deymizmi? M-Faktor jamoasi deymizmi?
juda ko'pchilikni misolida keltirib bera olish mumkin buni. Bilim insonni yuksaklikka yetaklaydi. Bilim sizni boy qilsa ikki dunyoda boy qiladi. Bu dunyoda ham boy qiladi, u dunyoda ham boy qiladi. Aytaman-da, mana o'sha Bostixon bilan bo'lgan suhbatda ham aytdim-da, Alisher Navoiy to'g'rilarida aytdim-da. Hazrat Alisher Navoiy aytadilarki, el netib topgay menikim, men o'zimni topmasam deydi. Siz oldin o'zingizni o'rganing, o'zingizni toping odamlar. Sizni ichingizdagi o'shanaqangi qanaqa qobiliyatlaringiz bor yana sizni. Izlaning ozgina. Va o'sha izlanib topgan narsangizdan, bilgan hunaringizdan qaysi birini aytaylik 4 ta hunar ko'rindi sizga. O'sha 4 tadan qaysi birini siz zo'r mukammal qila olasiz? Zo'r baraj bajara olasiz. Va o'sha siz bajara oladigan, o'sha zo'r bajara oladigan ishingizdan odamlarga nima naf bor? Odamlarga foydasi bormi yo'qmi? Agar foydasi bor bo'ladigan bo'lsa, odamlar doim tayyor bu narsa uchun sizga pul to'lashga. Ehtiyojingiz Steve Jobs iPhone'ni o'ylab topdi. Aljabr raqamlarni o'ylab topdi, matematikani hammasini qilib berdi. Buni negizi nimaga borib taqaladi? Aljabrga borib taqaladi. Aljabrni qilgan kashfiyoti bilan Steve Jobs iPhone'ni kashfiyot qildi endi. Steve Jobs kashfiyot qilgan Apple yoki iPhone'ni ichiga prilojeniyalarni o'ylab topib, odamlar o'rtoqlar aqllilar zamoni bu yog'i. Qo'l mehnati bilan Muhammad Ali Shonqulov bitta zo'r misol keltirib berdi-da, men shunga o'x dedim, zo'r misol keltirdi. Yaxshi keys bo'ldi haqiqatan dedim-da. Aql bilan katta pullar topiladi-da, qo'l mehnati bilan emas. Inson aqlini ishlatish kerak bu narsa uchun. O'zbekistonning ichki yalpi nimalaridan 1 yil davomidagi teriladigan paxta eksporti 2,5 milliard dollarga paxtani sotar ekanmiz. Qancha odam teradi, qancha odam mehnat qiladi bitta o'sha paxtani terib olish uchun, ha? 2,5 milliard dollarga sotar ekanmiz. Bitta WhatsApp degan prilojeniyani o'ylab topgan odam, Facebookdan haydalgan odam, o'zida iste'dod borligini isbotlash uchun WhatsApp degan prilojeniyani o'ylab topib, shuni Facebookni o'ziga 17,5 milliard dollarga sotyapti. Bu qanday mehnat bu? Aqliy mehnat-ku bu. O'shaning uchun aql boyitish kerak-da, o'shaning uchun buni boyitishimiz kerak deb o'ylayman. Juda xommiz, o'rganaveramiz, xudo xolisi. Opa qancha aqlli qizlar yarashadi? Kim? Yo, opaga aytaman, menga kommentariyalar yozganlar. Men yaxshi ko'raman, bor narsani odam gapiradi-ku. Yo'q narsa. Konechno, nima kerak? O'zidan yasab olib, nimanidir aqllilik qilib. Menga mahallar yoshchadek kiyim mehmoningiz aqlli yarashyaptiki, gapiryaptilar. Ko'ryapsizki, yoqyapti sizga masalan deb. Samandar aka ochilganingiz uchun, kelganingiz uchun, tajriba bilan o'rtoqlashganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling, shoyaman, sog' bo'ling. Maza qildim, to'ymadim, men to'g'risini aytaman, suhbat, savollar bergim kelib ketyapti, lekin 2 soatdan oshib ketdi efir vaqti ham. Xudo xolisa, hali yana boshqa bir loyihalarda ham yana uchrashamiz degan umiddaman. Sog' bo'ling. Bundan tashqari bo'lgan paytlarda ham sizlar o'zingizlar misol uchun ijodkorlar hamma yig'iladigan bo'lsa ham chaqiringlar, men yaxshi ko'raman o'shunaqa paytda borib gaplashib. Sizdan ham ko'p narsa o'rgandim bu suhbat davomida. Rahmat sizlarga, muxlislaringiz ko'paysin. Vaqtingizga rozi bo'linglar, omon bo'linglar. Azizlar, like bosishni, obuna bo'lishni, izoh qoldirishni unutmang va kelasi dasturlarga yana kimlarni taklif qilishimizni istayapsiz, albatta izohlarda qoldiring. Salomat bo'ling.